man subyektivni qilgan ko'rsatuvlarni ko'p ko'rmasdim, chunki og'oz CBD tualetni Google qilgan ketaman. Nimaga bunga gapirmaysizlar? Asanboyni qamashibdi, Asanboyga ozodlik. Emasda bu. Inom bilan gaplashing, otam bilan gaplashing. Aytgan gaplaringiz ham shu mendan boshqa yaxshi nomzod yo'q. Biz u subyektiv, u subyektiv. Men xulosa o'zing. Ey, eskisi baribir yaxshiroq, eski baribir yaxshiroq. Epla olmaysan. Men tugadi deb hisoblayman. Rus maktabida o'qiganman, rus qizga uylanganman. I qo'shgan boshiga istakan deb yozgan. Stolni ustol, ustul qilganda buni o'qiman jinni bo'lganman. Qanaqa qilib bu darajada so'zni yaxshi tushunish kerak. Ana opa qo'shib to'g'ri aytgan ekanda. Vodka piyotolka deyli istakan. Turkchani uncha-muncha bilaman. Borishga qiziqaman. 38 yil Afg'onistonda yashadik. O'ldiraman, yuqoraman, poyezd tagiga tashib yuboraman. Men qurilish vazirligida ishlaganman. Kurir olib ketib qolsa nima qilaman deb. Ko'pchilik shunaqa tushunadi. Men davlat tili degan narsaga juda nimaman. Qarshimiz. Hitler ham o'zi asli Hitlerda. Gamburger ham hamburger deb. Hamletmi, Gamletmi? Mahmud o'g'limi bu deydi. Ifloslardagi. Bo'ldi? Всё, кадр есть. Hozir mana shu hammas kadr ketayotdimi? Okay. Yaxshi qayin vaqtda. Proslar, salom. Bugun bizada umuman boshqacha nima? Qanday? Chunki biz yana to'rt kishilikka qaytdik. Biz odatda 3 kishi, 3 kishi olayotdik va bugun bizada Sardor aka mehmon. Oldin uzumman jurnalist, men juda yaxshi yaqin tanishim. Hozir esa mega zvezda. Вот, juda subyektivda yangi boshlovchisi va biz bilan yana Nurjahon, mega dizayner bo'lamiz shunaqa desak Nurjahon. Grafik dizayner, grafik dizayner uzr adashdim. Kutilmagan mehmon. Da, kutilmagan mehmon. Nurjahon, siz bugun ertalab turganda bilganmidingiz? Yo'q, men hozir bildim. 15 sekund oldim. 15 sekund oldim. Qarasam o'tiribman mikrofon yonida. Qarachilar, obloshka gap 4 kishining rasmini qo'yamiz-da, sizkini ko'rsatmaymiz-da. 4-chi mehmon kim deb so'roq bilan qo'yamiz-da. Menimcha silvet qilib, ha? Menimcha obloshka o'zim qilsam kerak. Unda o'ta nihoyatda go'zal ish bo'lgan bo'ladi. O'rtada Nurjahon bo'ladi-da, taqa orqada, orqada biz bo'lamiz 3 kishi. Manda baribir все-таки subyektivda boshlovchisi sifatida masalan tanishtirdim Sardor ekan. Sardor aka subyektivda chiqishi haqida bilganimda men vabshe hayron qolgandim. To'g'risi o'zim ham kutmagandim. U qanaqa aka tekstdan qanaqa qilib o'tib ketdingiz videoga? Men bilardim siz darakchida ishlardingiz umuman. Darakchida, kunuzda jurnalist bo'lib. Tanishtirgan Sardor bilardingiz. Ha? Birga press turda yurganmiz, shuni bilasiz. Endi bu endi kunuzga kelishimdan boshlangan. Darakchida ishlab yurgan paytim, to'g'ri, darakchi men uchun juda katta maktab bo'lgan, chunki jurnalist uchun matnli jurnalistika bu juda yaxshi maktab. Darakchi bo'lib ham darakchi bo'lgani, chunki darakchi bu xususiy gazeta, yaxshi yozmasang sota olmaysan gazetangni. Va shuning uchun ham yaxshi yozishga majbursan va u cheklanganda sahifa cheklangan bo'ladi. Ya'ni o'sha cheklangan sahifaga sen shunday so'zlarni terishing kerakki, bu senga saytda cheksiz emas, xohlagancha yozadigan. Har bitta qatoring, har bitta so'zing ahamiyatga ega bo'lish kerak. Shunaqa o'rgatishgan. Gazetani ustunligi shunda boshqa jurnalistikalardan, televiziyadan yoki nimadan, sayt jurnalistikasi. Hamma narsa so'zda o'ziga bog'liq-da. Ha. Agar sen to'g'ri majburiy obuna bo'lsang, balkim xohlagan narsangni yozishing mumkin-da. Lekin u xususiy bo'lgani uchun uni sotishing kerak. Gazetaning har bir sahifasi, har bir qatori yaxshi bo'lishi kerak. Va o'sha darakchiga men doim rahmat aytaman, qayerda bo'lsam ham, chunki men uchun yaxshi maktab bo'lgan. Keyin lekin kutil shunaqa bir kun shuna uyg'onganmanda nimagadir bugun darakchidan ketaman deganmanda. Hech qanaqa bir sababsiz shunchaki ketgim kelgan. Chunki gazetada shunaqa narsa bor, hafta kunlarga bo'linadi, o'sha kunlarda sen sahifalaring topshirishing kerak, chunki u nashriyotga ketadi. Chop qilinishga ketadi gazeta. Napriženiyada yashagansiz, to'g'rimi? Har kun mana shu juma kuni, dushanba kuni men maqolalarimni topshirishim kerak degan bir nimada yurasan-da, xuddi bir o'zingni siquvda his qilasan. Deadline-da. Ha, deadline-da. Shuna zerikib ketganman-da, juda shunda turganman, dushanba kuni topshirishim kerak, topshiraman, lekin ketaman deganman-da. I kunuzni сразу o'ylagansiz. Yo'q, hech narsani o'ylamagan. Hech qanaqa rejam bo'lmagan, shunda kelganman. Direktorimiz nimagadir urushga chaqirmoqchi bo'lgan o'zim yana. Urushga? Nimagadir urushaman, press turga ketib qolganman Samarqandga. Turizm bilan. Keyin urushaman deb chaqirgan.
shuna ariza bilan kirganmi, urushga ham ulgurmaganda. Xullas, men ketmoqchiman, xohlasangiz urushing. Ha, nimaga ketmoqchisan? Xohlasang qo'shimcha ish berib ana qilamiz, oiliging gap oiligida bo'ladigan bo'lsa. Yo'q, qo'ying, kerak emas. O'zi bu ishimga ulgurmayapman, yana qanaqa qo'shimcha oylik, qo'shimcha ish deganman. Ha, mayli deyishgan. Ketganman, Buxoroga ketganmiz oilaviy, borib 2 kunma azza qilib Buxoroda, eski shaharda o'sha yerdan oilaviy mehmonxona olib hech narsani o'ylamasdan yurgan paytdan bu yoqqa kunuzga chaqirib qolishgan. Endi baribir bu yerda Abror ekan borlar. Abror ekan bilardilar ketganimni. Chaqirdilar. Keldim, kelishim bilan xullas bizda videoga ustunlik berilyapti. Video qilishing kerak. O'sha odamlar matnni o'qimay video formatga o'tish boshladi ishganda. Siz Reelsga bir-bir chiqib turarmidingiz? Ha, boshida. Ha, boshida. Lekin kichkina-kichkina ko'rsatuvlar qilardim. Endi hozir ham bor. O'sha paytda endi juda ham nima edi, gapirish diksiyadagi muammolar bor edi, kameradan qo'rquv bor edi. Baribir biz kamera orqasida bo'lganmizda. Chunki darakchi bilan sevimli bitta bo'lganku, baribir biz o'sha syomka jarayonlarida qatnashganmizda, xabarimiz bo'lgan. Lekin baribir kadr ortida bo'lganmiz. Kelgandan keyin kamera qarshisiga tushgandan keyin baribir qo'rquv bo'ladi. Chunki men Reelsda ham birinchi marta ko'rayim, hayron qolgandim, chunki Sardorga nima odam ovida yuraringizda manga такой chakka chikkaga mana yuradigan и бац reels bo'lyapti. Reelsga chiqib ketdim, hozir бац subyektiv deb paydo bo'lyapti. Nifiga себе deyma odam. Yana bitta narsa bor gazetada, sen shunaqa jurnalist bo'lishing kerak, gazetada sen doim odamlar uchun tasavvurlardagi jurnalist bo'lishing kerak, seni hamma har xil tasavvur qilish kerak, semiz, ozg'in, yosh, qari, o'sha biz uchun shirin edi-da gazetada. Bizni hech kim ko'chada tanimaydi, lekin maqolamizni o'qiydi. O'sha shirinroq edi. Qaytanga videoga chiqqandan ko'ra-da. Endi ilojingga non topishing kerak, pul topishing kerak. Ham gazetani xususiy dedingiz-ku, darakchi. Xususiy deganda, prem o'zi sotadimi, reklama qilib, masalan, obuna qilib, mana shunaqa sotadimi? Shunday, shunday. Darakchini haligacha odamlar o'qiydi. Haligacha pensionerlar ko'proq o'qiydi, chunki u asosan pensiyaga bag'ishlangan sonlari bor, pensiya yangiliklari, bolalar pullari asosan o'sha uydagi. I garoskoplar uchun o'qishadi. Yo, garoskoplar yo'q. U allaqachon krossvordlar uchun o'qishadi. Ha, krossvord uchun. Allaqachon ijtimoiy siyosiy gazetaga aylanib bo'lganga nima? Men darakchini nimagadir har doim sarg'i matbuot deb kelganman i xayolimda shunaqa bo'lib qolib ketganda men siz bilan tanishgandan keyin siz masalan darakchida ishlaydigan odam deb o'ylamasdim-da siz bilan gaplashib. Men ulardan darakchida ishlaydigan odamlar qanaqadir vatsa sariq narsalarga sariq odamlar. Ya, sariq matbuot deganda hype deydigan odamlar bo'ladi deb o'ylardim-da. Oldin shunaqa bo'lganda. Oldin shunaqa bo'lgan, shuning uchun qolib ketgan. 2017-18 yillardan allaqachon ijtimoiy siyosiy gazetaga o'tib bo'lgan. Yaxshi tarafi, qara, saytlar bu yoqdan hammasi onlayn bo'lib turgan paytda, onlayn xabarlar tarqatayotgan paytda darakchi gazetada beradi xabarlarni. Hammasi yangi xabarlarda, hayron qolasan, bular qachon yozib, qachon saytlar bilan pasti bir xil berayotganda edi. Shu balkim yangilik bo'lmagan xabar yozar misol uchun. Yangilik emas, bo'ladi-yu o'zi, masalan, eskirmaydiganroq, nimadir narsa, informativniroq narsa bo'lishi mumkin. Yo'q, olib qo'yadi. Mana bosh sahifalarini chop qilishga olib qo'yadi, bu sahifalarni chop qilib qo'yiladi. Bosh sahifalari bir kun qolganda chop qilinadi. Mana bugun kechasini chop qilinadi, ertalab ishlar ekanda. Ha, i uni logistikasi ham juda tez. Tez-tez joylarga boradi. Bunda o'qigan odam kecha chiqqan saytda chiqqan xabarlar bugun darakchida. Bu qara qanaqa strategiya. Juda zo'r-ku. Juda zo'r. O'shaning uchun operativni ishlashgan, nima qilishganda. Yoshligimda uyda ikkita gazetaga obuna bo'lgandik. 2017 gachami buda. Darakchi va Sug'diyona gazetasi bo'lardi. Oilaviy o'qirdik biz. Qaysir muddat kelganda Sug'diyonada ham, darakchida ham bir xil narsa chiqa boshladi-da. Chunki tarkib bir xil jurnalistlarniki. Bitta. Ha. Keyin uyda internet paydo bo'ldi, ehtiyoj qolmadi gazetaga. Sababi gazeta bir hafta bir marta chiqardi, payshanba kuni adashmasam kelardi uyga. Biz dushanba kungi xabarni gazetadan o'qirdik, lekin dushanba kuni o'qib bo'lardik internetni o'zidan. Keyin va hozirgi kungacha bunda savol paydo bo'lgan, gazetani qanaqa bo'ladi kelajagi. Men bilaman, to'g'ri, Turkiyada deylik, katta-katta davlatlarda kunlik chiqadi gazeta, odamlar o'qiydi, ziyorli qatlam o'qiydi. Bizda unaqa emas. Qanaqa qilib kun ko'rayapti darakchi, qanaqa qilib yashab qolgan shu kungacha? Sevimli tarkib bo'lgan uchunmi? Yo'q. Haqiqatan darakchida yaxshi narsalar bor. O'zini o'zi ta'minlaydi deyish mumkinmi darakchini? To'liq. Albatta.
Kim o'zing hisoblab ko'rishing ham mumkin. Bitta gazeta qanchaga sotiladi, bitta gazetani chop qilishga qancha sotiladi bitta gazeta. Men bilmayman. Oxirgi paytda 6000, hozir 8000, 10000 atrofidadir. Adadi nechta uni bilmayman. Hozir bilmayman. Men kirgan paytda 2019-yili kirgan paytim 100000 atrofida bo'lgan. Keyin pandemiya ta'sir qilib, pandemiyadan keyin 4 barobarga tushib ketib, 2021-yillarda 25000 ga tushib ketgan. Men ketayotgan paytim 2022-yil oxirlarida 16000, 18000 shu atrofda bo'ladi. Hozir bilmayman qancha. Qancha kamayib ketibdi-ku. Qancha kamayib ketdi? 16000, 18000 bitta gazeta ichida nechta bo'ldi? 20 ta yangilik bo'ladimi uni? 20 ta sahifasi bo'lsa 64 ta sahifa. Ha, 64 ta sahifa. Darslar 64 ta sahifa. Kitob, kitobmi? Aka. Reklama nafasi ham bor. Reklama ilovasi ham bor. U sahifalarga hisoblanmaydigan reklama ilovasi ham bo'ldi. 4 ta sahifadan iborat shunaqa. U kitob chiqarar ekanda har kun. U qancha vaqt chiqadi u? Har haftasida. Men tasavvur qildim, qancha ko'p ma'lumotni qilishing kerak. Bosim, qiziq bo'lish kerak. Shunchaki sen majburiy obuna emassan. Xo'p, hozir men Nurjahon aytgan fikr masalasida o'zingiz, men darakchi bu xususiy ekan. Gazetalarni umri men tugadi deb hisoblayman. Sizni men to'g'risi, xo'p, bizning sharoitda legendarniy bo'lib qolib ketgan gazetalar hozir okey, jadidlar tomonidan qilingan qanaqa tiklashmoqchi bo'lganda, jurnallarni yoki boshqa narsanda, lekin gazeta bizda odamlarni ichigacha katta massaviy xalq orasiga kirib borishga ulgurmasdan bizada televideniya bo'lib ketib qolganda, ya'ni jurnalistika yo'q edi, gazeta butun dunyoda rivojlanib ketgan vaqtda. Hozir menimcha qanaqadir ma'no yo'q deb o'ylayman. Gazetalar saqlanib qoladi, qachonki onlaynga o'tsa yoki videoga o'tishni boshlasa. Yo'q, onlayn emas. Yoki QR kod qilishni boshlasa, bilmadim, kontentiga. Kundalikchini ham nashr bor, anaqasi bor, Telegram kanali bor. Bu yerdan 100 mingacha ham podpischisi bor. Saytlar yaxshi ishlaydi. O'zman gazetalar ham nima deb o'ylaysiz? Endi bu hozir mana telefonlar, yangi o'sha reelslar, video format, video materiallar uzatish degan narsa hammamizga endi kirib kelyapti-da, bu butun global, butun dunyoga yangilik bo'lyapti. Shuning uchun ertaga bunaqa bo'ladi ham deb ayta olmaysan-da, chunki hammamiz uchun yangi tajriba. Oldin qanaqadir shunaqa bir perioddan o'tganmiz va bunaqa bo'lgan va hozir ham shunaqa bo'lishi mumkin deya olmaymiz-da. Bu nafaqat bu O'zbekistondagi, bu butun dunyodagi hozir gazeta o'sha nimasidagi sferasidagi inqirozda, o'sha Washington Post, New York Times hammasi onlayndan ko'p asosan o'zlari olib ketgan. Ular onlayn nima bo'lasan, obuna bo'lasan va unga pul to'laysan. Hozir sen mana hozir Daryo.uz sayti obuna pullik qilyapti, qaysidir maqolalarini kirib o'qishing pullik. Lekin odamlar pul to'lab o'qiyapti deysanmi? Eng qiziqarli pullik maqola o'qigandan ko'ra qayerdagi bir shovshuvli, kimdir otasi, kimdir bolasi degan san'atkorlarni oilasini o'qigan qiziqroq bo'lib turibdi-da odamlarga. To'g'ri. Juda qiyin, lekin axborotni pulga sotish bizda texnologiyaga juda anaqa shunaqa bo'lish kerakdek bo'lib qoldi. Hech kim pul to'lagisi kelmaydi rostdan. Tasavvur qiling, ba'zida biz ham virtualda qilsak, qanaqadir reklama chiqsa, admin reklama qo'ymagini, bo'lmasa chiqib ketaman deydi. Yo, masalan, xo'p, men siz kuzatasizmi subyektivda o'shaqa kommentlarni misolchi? Kuzataman. Reklama qo'ymagan jonga tegding deydi. Shuning uchun video qilayotgan odam, reklamaga video qilayotgan odam o'ylaydi-da, shu qanday qilib ham reklamachini xafa qilmasam, ham tomoshabinni xafa qilmasam, qanday bir usullar orqali bir 25-chi kadrlar qilibmi o'sha reklama qilib olay deydi-da. Integratsiya qilgan. Integratsiya qilaylar, shu tavsiyaviyni ham qanaqa qilib oralarga tiqib yuboray deb o'ylaydi. Lekin u hamma bilish kerak, bu blogosferada hamma shuni orqasidan tirichilik qiladi. Shu rostdan ham yaqinda men bitta reklama kampaniya qildik. O'shaning ichida anaqa bor. Endi shu subyektivga esim tushib ketdi. Abdullajon bor edi-ku, eski ssenaristim. Eski u ham ketgan, to'g'rimi? Shu Abdullajon video chiqardi-da, kommentariyasini ko'rsangiz, reklama edi-da. Reklama ham qandaydir integratsiya, kreativni o'ziga moslab qilingan edi-da. Kommentariyada juda anaqa tepkilab tashlashdi-da, nega reklama, nimaga reklama qilyapsan, shunaqa ma'noda gapirlyapti. Nega qilmaslik kerak degan. Keyin u ham yozyapti, xo'p, nima qilayman deyapti, videomni hozir pulli qilib qo'ysam ko'rasizlarmi deganda, xo'p, jahli chiqyapti-da uni ham. Nima qilishim, reklama olmayman endi deb. Yo'q, unaqa ham nima deydi, plazmotor ham kam bo'ldi, negativ reklamada til ko'rsa boshqa bermaydi-da, misol uchun bermasligi mumkin-da.
keyin tushuntirishga to'g'ri keldi masalan. Yo'q, bu yaxshi, shunchaki noto'g'ri qabul qilinib qoldi shunisi, boshqa videosi unaqa bo'lmaydi deb tushuntirishga to'g'ri keldi. Men sal auditoriya tomonidan ham qabul qilish kerak reklamani. Pul to'lashga tayyor bo'lmagan odam reklama ko'rishga rozi bo'lishi kerak. Shunaqa. Ba'zilar bor ekan, men bu realniy istoriya, mana bittasi so'radi, shu Telegramda blogerlar bor-ku deyapti. Nima bilan shug'ollanasiz? Men bir jurnalistika, ba'zi PR tema. Qarang, mana shu Telegramda nimalar bor-ku blogerlar deyapti. Ana shular qanchadan oladi oyiga Telegramdan deyapti. Yo, seriyozda, ya'ni yo Telegramdan oladi deb o'ylayotgan odamlar bormi? Demak, YouTube'dan juda ko'p pul oladi deb o'ylayotganlar ham bor. Deylik, masalan, ko'rib qoladi qayerdadir dunyoning qaysidir chekkasida YouTube'da ishlab bloger ko'p pul topibdi degan narsani ko'radi. O, bizankilar shuni shundan pul qilyapti ekan deb o'ylaydi. Hajab bilmaydi monetizatsiya bizda qanaqa holdaligini. Odamlar Lonsichi o'sha holatda ham siz monetizatsiyadan baribir reklama ko'rardi. Odamlar agar monetizatsiya bo'lgan taqdirda. Mana subjektivda ham promotor ko'p, shu shuncha promotor bilan ham bir bitta videosini ham pulni chiqmagan bo'lsa kerak deb o'ylayman men masalan shuni. Agar bitta narsa bor, mana seni ko'rsatuvingni ichida ham reklama bo'ladi. Uni boshqa Turkiya, Rossiya yoki boshqa Yevropa davlatida ko'rayotgan odam ularga YouTube o'zi reklama qiladi. Da. Keyin ular yozish boshlaydi. Ko'rsat, butun boshli ko'rsatuv reklamadan iborat. 6 ta, 7 ta reklama ko'rdim. Aslida uni bittagina seni reklamang bo'ladi. Qolganini uni YouTube o'zi qo'ygan bo'ladi. Buni hisobga olmaydi-da. Mana shu muammoni men o'ylayman, vaqt bilan hal qilsa bo'ladi o'ylayman-da. Masalan, oddiy misol, karantindan oldin odamlar onlayn to'lovga, onlayn narsa sotib olishga juda yomon qarashardi. Juda yomon ahvolda edi. Karantin paytida onlayn savdo zo'r rivojlanib ketib qoldi. Odamlar tushunmayapti onlayn savdo qilish mumkinligini. Bu ham shunaqa masala, chunki bizda hozir bilmadim, informatika o'qituvchisi hali kompyuter to'g'ri tushunmaydigan ta'lim tizimimiz bor-da. Vaqti bilan sekin-sekin odamlar tushunishni boshlaydi. Sekin-sekin gapirilaversa, aytilaversa. Men masalan ovqatni karantindan oldin skorey всего zakaz qilmagan bo'lardim onlayn, chunki qo'rqqan bo'lardim, avdur kurir olib ketib qolsa nima qilaman deb. To'g'risida, undan ko'ra chiqib borib o'zim ham kiyganim yaxshi o'sha ovqatni. Unaqa tasavvur hammada bo'lgan. Gruziyada ham pensionerlarga plastik kartochka tarqatgan paytda hammasi bir marta tiqqanda pul deb plastik otib yuborgan bo'lsa. Tushunmaganlar. Mana bu narsa haligacha bor-ku, telefon kelib qoladi, ogohlantiring. Bugun quyosh qanaqadir darajada nur sochar ekan, telefonlarni uzoq qo'yib qo'ying degan xabarlar hali ham tarqaydi. Bu auditoriyani yoshiga bo'lib paydo bo'ladigan narsa deb o'ylaymanda. Bizdan yosh katta avlod shu narsalarga tez ishonadi. Bizdan yosh kichik avlod bor-da, men ularni ko'p kuzataman, ayniqsa YouTube'da streamerlar bor. PUBG o'ynaydi, Dota o'ynaydi va stream qiladi. Tepasiga yozib qo'yadi, donat qilinglar. Bugungida donatim masalan chegarasi 3 million deydi. Bir ancha ko'p odam ko'radi, lekin uni auditoriyasi yosh bolalar, hali maktabda o'qiydigan, kollejda o'qiydigan bolalar. Eng qizig'i qarab turaman, kimdir 10 ming so'm tashlaydi, kimdir 100 so'm tashlaydi ustidan kulibdi. Lekin 3 million yig'adi o'sha stream. Ko'p bo'lgan uchun. Streamerlar rostdan yig'adi. Ko'pligi uchun. Bu o'sha auditoriyani yoshiga qarab bo'linsa kerak deb o'ylayman bu narsa. O'zi katta bo'lgan muhit, katta bo'lgan informatsiyalar bilan bo'linsa. Demak, o'sha bolaga masalan qiziqtirib nimadir beryapti-da, shu yerda pul to'lashiga ham olib borayotgan bo'lsa. To'lov qobiliyatiga ega bo'lmagan bolalar shuncha to'lov qilganiga hazor qilavering. Eng qiziq shu narsada, men ularning yoshida plastikim bo'lmagan, onlayn to'lov qilish imkoniyatim bo'lmagan masalan-da. Ularda hozir bor. Eng men juda ham menga shok informatsiya bo'lgan narsa bor. Hozir yilni eslay olmayman, qaysidir PUBG'chini 15 sutkaga qamab qo'ygan. Qanaqadir holat bo'lgan, qamab qo'ygan. Maktab o'quvchilari ekan auditoriyasi. Ular aynan kunuz binosiga borib miting qilishgan. Aslan bo'ydi tasavvur. Aslan bo'ydi, aslan bo'ydi. Tasavvur qiling, u qanaqa katta kuchi bor hozir u youtuberni. Uni qamamagan ham hatto. Ko'chada qandaydir uchrashuv qilmoqchi bo'lgan mana nima obunachilar bilan. Keyin tartibsizlik bo'ladi deganda tarqatib yuborganda o'zini olib ketib qolishgan. Shunchaki suhbat qilamiz. Nima deydi? Bizda unaqa uchrashuv qilish uchun ruxsat olish kerak-ku. Hokimga o'sha ruxsat olmagani uchun bundan tushuntirish xati olamiz, olib ketgan bo'lganda bular buni qamab qo'ydi deb o'ylaganda yugurib chiqib ketdi u. Kunuzga nimaga kelmagan? Mitingga kelmagan. Bizni ko'chadan o'sha kunuz ofisini ko'rib o'tib ketgan. O'tib ketyapti-da guruh-guruh bo'lib. Keyin chiqib so'radik, qayerga boryapsizlar? Hammasi 7-8-chi, 5-chi yosh bolalar. Aslanboyni qamashibdi, Aslanboyga ozodlik deb. Aslanboy kimaga oligarxmi qanaqadirda? Ha, keyin biz ham internetga kirib endi o'shanda nima berishgan, xabar yozishganda bo'ldi. O'shanda qidirganmiz-da kim ekan bu? Qarasak katta PUBG ekan. PUBG mi? PUBG, katta PUBG. PUBG o'ynaydi. Ham biz tushunmaymiz bunaqa narsa. Bilmadim, ular umuman boshqa dunyo, boshqa endi o'zim qardek his qilyapman hozir bu gapni aytib, lekin
haqiqatdan ular umuman boshqacha fikrlaydigan avlodda. Qarang, endi umuman boshqacha fikrlaydigan avlod deyapsiz-da, lekin xuddi shu avlod mana invazar bilan bo'lgan voqeada-da, masalan, urib nima bo'ldi-ku, tema olib ketdi-ku yaqinda bo'lgandan keyin. O'shanda ham masalan, oxirovat kecha chiqardi, hammasini yig'ibdi-da invazardagi bolalarni, tipa oqlayapti, o'zini rahmat, o'zinaqa odam emas u deb. O'sha yerda ham o'sha avlod o'tiribdi-da, lekin hammasi tushyapsizmi? Yo'q. Ular biz qator bolalar odamlar, lekin u siz bilan biz qator bolalar ko'pchiligi mana ochiq gapirish kerak, millatchilik bo'lmasin-ku. Ko'pchiligi chet hududlardan non topaman kelgan bolalar, aksariyat millatchilik, mahalliychilik. Mahalliychilik bo'lmasin-ku. Bizga o'xshab. Biz ham shunaqa boshqalarimizdan chetdan boshqa hududdan kelib, poytaxtga pul topaman kelgan bolalar. Biz aytayotgan bolalar ular inbazar kuzatmaydi. Ular Instagramdagi siz bilan meni kuzatadigan katta-katta saytlarni kuzatmaydi. Ular geeklar demoqchi. Geek avlod, Z avlod, ular umuman boshqa dunyo. Lekin mana shu aytasiz-ku, Z avlod bor, juda ham yomon zararli kontent ko'p ko'radi bular, bor? Yo'q. Rostdan ishoning, mana YouTube'ga kirsangiz, eng ko'p emas. Yo, eng ko'p ko'riladigan videolar bolalar uchun qilinadigan videolarda YouTube'da hozirgacha eng ko'p ko'rilgan nima adashmasam shu Baby Sharkmi shu? Keyin yana bitta og'zi chiqqan Skibidi tualetmi? Ko'rsangiz bor-u, ko'ra olmaysiz uncha odamda. Shuni milliardlab qo'yibdilar, nima haqida gaplashyapti? Bilmaysiz-da, men ham bilmasdim-da. Men ham unaqa yoshimga, biz hali yosh bo'lamiz-ku, kirib ko'rib, men ko'ra olmayman. Lekin ko'rsangiz prosmotrini milliardlab, millionlab remake pul narsalar dahshat. Mana shuning uchun ham muqobillar bo'lish kerak edi. Sardor aka, biz neta ish bilan shug'ullanyapmiz aka bu yerda. Bu yerda Skibidi tualet hype da yurgan ekan. Qarang, brat. Nima bo'lsa ham bu. Bratan, qarang-da. Yo, mana masalanda Aslanboyning kontentini ham ko'rsangiz, PUBG o'ynashini, okay, masalanda bizda podkastda sal erkinroq o'zimiz tutib, masalan, bir xil payt chiqib ketib qoladi-da. O'sha yoshimizdan kelib chiqib, masalan, kimdir so'kinishni nimadir qilishi mumkin-ku. Shunga yeb tashlaydi-da. Aslanboy aka kirib ko'rsangiz, bir soat eshitsiz, men boshim olib qoladi misol uchun-da, uni so'kishini ko'rib. Qarang, o'zingni odam emas deb hisoblashni boshlaysiz. Ha, qanaqa qilib, nimaga bunga gapirmaysizlar? Qarang, bratan, o'sha Baby Sharkdan ko'radigan bolalar xuddi o'sha yoshda biza Counter Strike o'ynaganmiz-da, Brawl o'ynaganmiz. Bizaga ulardan ham ko'p hate'lar bo'lganda, yoshlarda men ko'rardim, juda ko'p dokumentalkalar berardi. O'yinlar yomonligi, internet yomonligi haqida-da. Ha, to'g'ri bo'lishi mumkin. Ha, bu o'shandagi hate'lar bilan sizni hech bir xil stereotip demoqchisiz-da? Stereotip, ha, bu endi qarang-da, bu narsa masalan, YouTube'da hozir kontent qilayotganlarga vizif ham beradi-da. Deylik, qaysidir ma'noda nauch bob yoki qanaqadir dokumentalga yaqin proyekt qilganda, masalan, deylik, subyektiv yoki biz masalan xuddi shunday qilamiz. Tasavvur qiling, sizda auditoriyangiz o'sib kelayotgan katta potensial katta auditoriyangiz Skibidi tualetlar haqida narsa ko'rayapti-da, a siz bu yerda orol haqida, momos haqida qilmoqchisiz-da. Bu tabiiy narsa, tabiiy narsa. Men oddiy misol, men ukamga u ko'radigan streamlarni ko'rsam, ingliz tilida ko'radi, men umuman tushunmayman, uni grafikasi ham menga yoqmaydi masalan. Yoki oddiy misol, men subyektivni oldingi jamoasi qilgan ko'rsatuvlarni ko'p ko'rmasdim, chunki meni didimga to'g'ri kelmasdi. Ko'proq ko'ngilochar kayfiyatdagi narsa bo'lganicha ko'rgim kelmasdi. Satorga qiladi, menga yoqadi, chunki analiz boryapti, masalan, kinochning kadrlari bordi. Men fokusda maza qilaman o'sha menga tushgan uchun-da. Rahmat aytgandim sizga. Men aytgandim sizga. Ha, subyektivda rostdan ham shu anaqa jurnalist odamni qo'li shunday bilinyapti, pechatdi. Bu o'sha odamni shaxsiy fokusida, o'sha yosh bolalar sizni xuddi shundayni ham ko'rmaydi, subyektivni ham ko'rmaydi. Tushunasizmi? To'g'ri. Yana bitta narsa bor. Mana 5 yil oldin, hozir biz endi auditoriyani ko'p ham negativ qila olmaymiz. 5 yil oldin mana Facebookda yozishardi. Tarix haqida kontent qilsam hech kim ko'rmaydi, ilm fan, o'sha ilmiy ommabop dasturlar qilsam hech kim ko'rmaydi. Hozir kirib ko'ring, O'zbek segmentida eng zo'r ko'rilayotganlar tarixiy kontentlar, ilmiy ommabop kontentlar, hamma keyin o'shanga o'tib ketdi, ilmiy ommabopga. Chunki siz bersangizgina ko'radi-da, bermaganingizga nimani ko'radi? Doimiy bu borsa bu, doimiy bu borsa. Doimiy bo'lsa va raqobatda bo'lsa, mana hamma endi xuddi shunday subyektiv nima texnoplov hamma yoqda mana shular chiqib ketaversa va bir-biridan zo'r bo'lib chiqavergani yaxshi bu narsa. Mana ko'rilmasdan qolib ketayotgan yo'q-ku, ko'rilyapti, tirichilik qilyapti shuni orqasidan. Shuning uchun ancha odamlarda talablar, ehtiyojlar, nimalar dunyoqarash o'zgargan. Ya'ni buni yana bir tomondan qarash mumkin, shu auditoriyaga qarab kontent qilishni o'ylamasdan, kontent qilish kerak, auditoriya o'zi tarbiyalanib kelaveradi degan ma'noda. Auditoriya o'zi topib oladi, topib oladi. Kerakli auditoriya topib oladi. Masalan, subyektivda ham bizga o'sha subyektiv YouTube, Instagram, Telegramlar berilganda qanchadir auditoriya chiqib ketdi.
qanchadir auditoriya kirib keldi. Endi YouTube da ko'pincha nima chiqib ketish kamroq bo'ladi. YouTube da faqat o'sish, Instagram da bir tushib olish va hozir o'zini holatiga qaytgan. Lekin Telegram da ancha nima bo'lgan, chunki Telegramni uncha hozir yuritayotganim yo'q. O'sha nima kesilgan videolarni qo'yishim mumkin. Lekin qolgan chiqayotganlar ham qanaqa narsa bilan ko'proq mamni oldin Aurora'da Vine'la, Sketch'la ko'p qo'shilardi-ku, shunaqa narsalarni xohlab turganlar, biz o'shalar chiqotgan bo'lishi mumkin. Keyin yana bir narsa bor, endi spoiler deb bo'lishi mumkin. Mas xuddi shunday uchun ham, subyektiv uchun ham. Agar ertaga bu proyektlar kommersiyaviy sifat ishlash boshlasa, o'zi pul topishni boshlasa, masalan, deyliga, stilni o'zgartirishga to'g'ri keladi. Sababi hozirgi avlod qachondir kamaya boshlaydi. 5 yildan keyin, 10 yildan keyindir. Yangi avlodga o'tish uchun, yangi auditoriyani chaqirib, yangi to'lov qobiliyatli auditoriyani chaqirish uchun stilni o'zgartirishga to'g'ri keladi. Men hozir CBD tualetni Google qilgan ketaman, CBD tualetni. Men o'sha bitta juda bir qo'rqinchli narsa. Qo'rqinchli narsa haqida gapiryapti-da. Tavsiya qilmayman. Qarang, tavsiya qilmayman, sababi u virus juda ham katta virus. O'shani ohangi yillar davomida quloqda aylanib yuraveradi. Har kuni o'shani miyingizda takrorlab yurasiz. O'zi xohlamasiz. Yo'q, shunaqa. Juda bir virusning bir yomon narsa, o'shanga aytaman men, nimaga yomonlayapman? Nimaga biz bu haqida gapiramiz hozir men aytaman. Qancha odam bizdan chiqib ketdi, ko'rishib boshladi. Bizdan chiqib ketdi, ko'rishib boshladi. Sizlarga mana boyitdan beri qayta-qayta aytayotganmiz, xuddi borib ko'r deganday. Bo'pti, anaqa. Mana gaz haqida gaplashdik endi. Mana ikkita nima deydi? Bittasi salkam million obunachiga, bittasi 200 ming bo'ldimi? 200 ming obunachi bor ikkita YouTube kanalda. Mualliflar o'tiribdi-da, YouTube'dan pul ishlash haqida gapirmasak bo'lmaydi endi. YouTube'dan mana pul ishlash, onlayn bir narsalar kurslar qilishyapti odamlar. Yo, birinchi savol mana qo'yaylik. Million prosmotrlaringiz bor ekan. Qancha topdingiz shu kungacha YouTube'dan? A, to'g'ri, yaxshi bo'ldi. Million prosmotr bizada bittagina, u hamma millionlab kishida. Ha, sizda ham bor shu million. Qancha topdingiz? Hozir men sizga aytaman, gazeta 58 dollar. 58 dollar? O'sha million ko'rilgan prosmotr. Yonida nechta nol bor? 2ta, 3ta. Yo'q, seriozmi? Monetizatsiyadan 58 dollar berdi. O'sha million prosmotr uchun. Ha, bizda ishlayapti monetizatsiya. Ha. Chet eldan ko'rish mumkin-ku? Chet eldan ko'ring, 58 dollar bergan. A, tak, bunaqa-ku, YouTube loyihalar, endi YouTube bilan shug'ullanayotgan odamlar yaxshi tushunadi. YouTube loyihalar hech qachon 1 oylik, 2 oylik qilinmaydi. Ula yillik qilinadi. I xuddi shunday o'shanaqa davrni hali ham boshdan o'tkazyapti. Ya'ni xuddi shundaydi masalasida bu yerda reklamalar sekin-sekin endi kelyapti i shunaqa plan qilingan ham. Ya'ni bu tipa shunaqa YouTube-lar boshida tam minus kechlaydi asosan. Chunki u yillik proyektlar bo'ladi. Men o'ylayman, subyektiv ochilgandan keyin 2-chi oydan keyin reklama bo'lgan. Agar tipa kunuz bilan nima bo'lmagan bo'lsa. YouTube shunaqa ishlaydi. Shunaqa. Endi bizam men to'g'risi hali Muhammadjonda nima bor? Bizda do'sti bor YouTube'ga. Men YouTube'ga qaramayman, do'stim nimasiga. Shuni kecha so'rab turdim ko'chadalik paytimizda. Muhammadjon o'zi qancha ishlaydi? Bir ko'ramiz. Aka ko'rsatdan manaqa ko'p emas degandi. Monetizatsiyadan. O'shani ko'rmagan ekanman hali. Monetizatsiyadan. Endi uni ichidagi reklamalar bor, uni reklamani o'zini price'lari bor, uni nima qilish kerak emas. Masalan, men shuni nima deydi? Markaziy Osiyo uchunmi yo O'zbekiston uchunmi YouTube'da masalan qandaydir alternativasini qilish ideyasi yemaydimi? Putin g'oyasi tomonga qarab ketib qo'yibsa, YouTube kerak emas bizga boshqa. Biz bo'lgan-ku, Movermi? Movermi bo'lgan. Hozir ham bor. Akbar Ali haqiqiy iqtisodchi bo'lib fikrlayapti. Tabiiy qabul qilishga pul chekka chiqib ketmasin, o'zimizda qolsin. Ya chekka chiqmas, pul to'lamayapti-da. Kasi nimaga Mover tema emas hozir? Nimaga Moverda qilmayapmiz biz? Nima, auditoriya yo'qmi endi? Yo'q, millionlab prosmotrlar bor-ku Moverda ham. Auditoriya. Uni tomosha qilgan auditoriya o'sha mana biz avlod deydigan bo'lsak, o'sha avlod allaqachon Instagramga yana YouTubega qaytgan, Instagramga o'tgan, shunaqa bo'lib ketgan, unutilgan. Mediada O'zbekiston har doim Rossiyaga qarab intiladi-da, buni tan olish kerak. Rossiyadagi tendensiyalarni kuzatsak, 2 yildan keyin bizga kirib keladi yoki 3 yildan keyindir. Xuddi Moverus keysi bu VK video YouTube bilan keysidan bir xilda. VK video birinchi ochilganda juda ham katta bug bilan bo'lgan, player ishlamaydi, ko'p muammosi bo'lgan, hamma YouTubega qaytgan. YouTube blokladi, hozir VK video katta summa berish boshladi, 28 sentyabrdan boshlanadi. Katta summa berish boshlagan, o'qib ko'ringlar, kecha chiqdi xabar. Belaruslar qilayotgan proyektmi? Yo, VK video, VKontakte'ning o'zining alohida platformasi.
Endi butun runet shunga ko'chib o'tishga uje tayyorlanyapti. Katta-katta nimalar o'tib ketib qolgan uje. Moyrus qanaqa bo'lgan? Moyrus ochilgan, haqiqatan muammosi ko'p bo'lgan, odam yig'a olmagan, odamlar tayyor platforma bor, YouTube bor. Hozir nimaga o'tmaydi desa, hozir yaxshi ishlaydi, men kirib ko'rganman. Shunchaki ehtiyoj yo'q o'tishga. Chunki tayyor platforma bor. Siz mashinangiz bo'lsa, yangi mashina olgisi kelmaydi-yu, shunaqa narsa. Tushunasizmi? Qachonki YouTube bloklansa, bizda ham o'tish mumkin odamlar majburan. Na, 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 na. Bloklab qo'yib, yangi qisqa qilsak bo'lmaydi. Ha, ana hozir mayli, boshqa tomonga o'tib ketishdi. Bu fikrlarni ko'rib qolmasin kerakli odamlar keyin. Fikr idea berib qo'yaman. Mana qara, nima deb, chatga pullarimiz chiqib ketmasligi bahonasida, ha? Mana, endi bilmadim, media sohasida, reklama sohasida shunaqa narsa, bizani bozor reklama uchun juda ham ideal bozorda, axborot bozorida. YouTube'da siz nima video qilsangiz ko'riladi hozir. Nima qilishni qat'iy nazar, qanaqa sifatda bo'lishini qat'iy nazar yaxshi ko'riladi. Bilmadim, 500 mingdan baland bo'lgan prosmotr odatiy, 500 mingdan baland bo'lsa prosmotr sizga yaxshigina katta-katta 6 xonali sonlarni beraman degan katta-katta brendlar bor Toshkentda. Endi men xabarim bor youtuberlar yoki reklamachilar qancha shartnoma qilayotganligida, o'shani bilib aytibman-da. Endi 500 ming qilishchi aytingda endi juda ko'p vaqt ketib qoladi. Endi kontentga qaraydi-yu, masalan, Mr Beast style bo'lsa, tezroq bo'lishi mumkin. Xuddi shunday, qanchada 100 mingdan oshgan. Ko'p ketganligi yo'q. Ha, xuddi shunday yarim yil ishladi, gijada 1 yil ishlamadi, keyingi yana yarim yilda уже 100 mingdan oshib ketdi. 10 ming, 10 mingda turdi 1 yil, keyin yarim yilda сразу 150 ming bo'lib ketdi. Bizada manaqa muammosi bor YouTube'da. Kanal ochasiz, odamlarga tarqatish qiyin. Odamlarga tarqatib bo'lgandan keyin auditoriya qolib ketadi o'sha kanalda, ko'raveradi. Chetelda unaqa emas, chetelda odamlarni tarqalish oson, hamma joyga reklam berib tashlaydi, Google Ads qilib tashlaydi, auditoriyani ushlab qolish qiyin. Bizda teskarisi, bizda tarqatish qiyin. Qoladi, tarqatish. Qanday chiqib ketishni ham bilmaydi ba'zilar. Bizga unfollow qilishni ham bilmaydi. To'g'risida prosta unfollow qilishni bilmaydi. Unfollow, shuni hisobiga faqat o'sadi YouTube'da. Aka, mana qarang, hozir xayolim kelib qoldi, boyagi 500 ming prosmotr bo'ldi deganda, men hozir tasavvur qilyapman-da, xuddi shunday kirsam. Million millionlar tursa-da, i 0 dan kelgan bo'lsam-da, million prosmotrlar tursa-da, million podpiskalar bo'lsa-da, i men kameraga chiqib gapirishim kerak bo'lsa. Siz qanaqa qilib ko'ngansiz, gazeta, nima deydi, gazeta yoki faqat tekst bilan yozib yuradigan odam, taqo subyektiv kelyapsiz, aytayapti, Sardor bo'ldi, kelishdi, men subyektiv va mana kanal, siz kanalni ustiga bosyapsiz, qarayapsiz, nima, millionlab obunachilar, i millionlab prosmotrlar. Vabshe kameraga kamdan-kam chiqadigan odamni hozir millionta odam ko'radi. Hayotimdagi eng katta tavakkal, eng qo'rqinchli qaror bo'lgan bu. Qanaqa shart berishgan? Yonimdagi ukam, o'rtoqlarim hammasi yo'q deganda, shunaqa taklif bo'lyapti deganimda, hamma butun ana butun olam senga qarshi dedi-ku, shunaqa bo'lib qolgan. Nima sabab? Mas'uliyat katta bo'lgani uchunmi? Ha, yo'q, epla olmaysan. Невозможно deganda, mumkin emas. Degan. Siz tasavvur qila olishmaganmi? Men aytdim, men aytdim-ku sizga shu tomon odam ovida edingiz, i tasavvur qila olmasdingiz siz. Hozir yo, shunaqa bo'lgan, ha. Shunaqa bo'lgan, keyin endi o'zi qanday bo'ldi? Subyektivga odam topishimiz kerak degan masala qo'yildi. O'sha paytda biz Hindistonga ketdik, kutilmaganda. Biz o'z Germaniyaga kunuz uchun material qilmoqchi edik. Kutilmaganda xo'jayinimiz nimaga Hindistonga borasizmi deb qoldilar. Ayni Toshkent dunyoning eng xavfli, eng havosi ifloslangan shaharlar ro'yxatiga chiqqan payti edi-da. Keyin Hindiston bilan poyga o'ynayotgan payti edi. Hindistonga ham borib keling, nima ahvol o'zi u yoqda degan gap bo'ldi. Keyin hech qanaqa rejasiz onlayn anketa to'ldirib ketdik. Bir-biridan 1700 km uchta o'sha Dehli, anaqa Mumbai, Kolkata uchta shaharga borib, uchta ko'rsatuv o'qib keldik borib, hech qanaqa ssenariysiz. U yaxshi ko'rildi. Chunki kunuzda masalan 500 ming, 600 ming prosmotr yig'ishing qiyinda, lentada tez-tez xabarlar qo'yiladi. U yaxshi ko'rildi-da, yaxshi qabul qilindi. Shu paytda subyektivga boshlovchi qidirish masalasi ko'rilayotgandi. Momentda bo'lib qolgan. Ha, men kameraga qarab gapirishga qiynalaman, men suflyorsiz gapira olmayman o'sha paytlar. Va men uchun subyektivga chiqish umuman o'zim uchun ham hattoki mumkin emas narsa edi-da. Odam topish kerak. Sardor qidiring, tanishlaringiz ko'p mediada. Qidirdim.
Onun uchun ham ssenariyni ham mavzu tanlay olish kerak, auditoriyaga qiziq bo'ladigan. Ham uni ssenariysini yoza oladigan odam bo'lish kerak va uni chiqib gapira oladigan odam bo'lish kerak. Universal odam qidirdikda. Qidirdik, kimdir soldat kerak-da? Ha. Kimdir 100 lekin yoza olmaydi. Kimdir yaxshi yozadi, chiqish xohlamaydi. Men o'zim ham mayli men muharrir bo'lishim mumkin, ssenariy yozib berishim mumkin, lekin qo'yinglar men chiqmayman. Ya'ni shunaqa bo'lib qoldi, loyiha zo'r, katta loyiha. U oqsab qoldi, uni kimdir davom ettirish kerak. Kimdir chiqib kelish kerak-da. Men bo'lganimda kimdir bo'lardi va u odam baribir o'sha men qabul qilgan toshlarni u odam baribir qabul qilardi. Kim bo'lishidan qat'iy nazarda. Keyin menga shunaqa tushuntirishdiki, Sardor, siz mana O'zbekistondagi eng yirik saytni o'sha jurnalistsiz va siz allaqachon komfort zonaga tushib bo'ldingiz. Ya'ni siz yana tepaga qarab intilaman desiz, bosh muharrir bo'lishingiz mumkin bo'ldi. Ya'ni kunuzdan ketib qayerga borishim mumkin yaxshiroq jurnalist bo'lishim uchun. Kunuzda o'sha qilishingiz kerak bo'lgan ishingizni qildingiz. Siz uchun bitta yana bitta trampolin subyektiv. O'zingizni qiynashingiz. Agar bu siz xohlasangiz buni albatta. Yangi challenge-da. Ha. O'zingiz qiynalishingizga, yana ham yaxshiroq ishlashingizga, yana ham kattaroq marralar olishingizga, kattaroq ko'rsatuvlar qilishingizga sizga yana bitta imkoniyat. Sizdan hech kim mana shu hafta mana shu materialni berishing kerak demaydi, nima mavzuda qilyapsan demaydi. O'zing tanlaysan, o'zing yozasan, o'zing qilasan. Keyin o'yladim, ha, rostdan ham shunaqa. Nima uchun men komfort zonada yurishim kerak qachongacha? Men o'zi jurnalistikaga juda kech kirib kelganman, 30 yoshimda kirib kelganman 2019-yil. Men vaqt yo'q deyapman, men yosh emasman hali, menda imkoniyat bor, hali menda imkoniyat bor deyishga. Ha, mayli dedim. Uje boshladim, shu qaror qabul qildim deb Facebookga yozishim bilan menga butun Telegram to'lib ketdi. Hamma tarafdan yo'q, yo'q, yo'q. Mumkin emas, mumkin emas, tasavvur qila olmaymiz sizga. Siz gazetadan biladiganlar, siz gazetchiksiz. Siz Jamshxonning o'rnini egala olmaysiz. O'rda ola, men hech kim o'yin o'rnini egala olmoqchi emasman. Men shunchaki proyektni davom ettirmoqchiman. Hech kim ijod bu keng tushuncha, hech kim o'rnini bosa olmaydi. Hozirgi mavzularni Jamshxon qilganda yana ham zo'rroq bo'lishi mumkin, lekin baribir boshqacharoq bo'ladi. Men zo'rroq emas, boshqacharoq degan nima beraman? Sil boshqa boshqa-da. Shunaqa qadaycha boshqa. Hech kimdan zo'r bo'lmaydi. Odamlarning boshqacharoq nima qiladi. Chunki ijod keng tushuncha, men ijodkorlar o'ylaydi, men qilganimni mana bunaqa qilardim deydi. Lekin u unaqa fikrlamagan. Bu va buni aybi emas-da. Ha, bitta ssenariy bersa, masalan, shu bironta buskim to'rtalamizga bo'lsa, to'rtalamiz to'r qil qilamiz-da. Bir xil ssenariy bo'lsa ham. Shunaqa. Shuning uchun men bo'lganimda mana bunaqa qilardim deb o'z uchun o'ylash kerak, lekin bu mana buni ko'rsatuv noto'g'ri qilibdi deyish kerak emas. Men boshqacharoq qilgan bo'lardim. Bilasizmi, aka, men o'ylayman, bu yerda konservatizm g'oyasini hammamizda borligida-da. Odamzotda baribir konservatizm bo'ladi va yosh o'tgan sari u oshib boraveradi. Odamzotda? Odamlarda demoqchiman, вообще odamlarda. O'zbekistonda, o'zbeklarda degan. Yo'q, prinsipi odamlarda shu narsa bo'ladi. Ya'ni konservatizm qaysi uni bostirish, bostirmaslik уже boshqa masala. Ya'ni siz yangi narsadan qo'rqasiz doim, sekin-sekin o'rganib borasiz. Birinchida har doim qo'rqasiz. Kimdir agressiya bilan buni bildiradi, kimdir kuzatuvchilik va kutish bilan. Ya'ni eskisi baribir yaxshiroqdi, eski baribir yaxshiroqdi degan narsa. Kimdir buni agressiya ham bildiradi. Kimdir prosta indamay qarab turadi. O'zida ham bo'lganda, xuddi shunday deb orada boshlovchi almashish kerak bo'lgan, o'zi bir marta chiqib ko'rganda. Bir marta o'zi chiqqan. Shunday yaxshigina. Mahmud o'g'limi bu deydi. Yaxshigina yeganda. Yo'q. Hozirgacha bir. Mahmud o'g'limi, o'g'lin chiqarib ketdi, mana deydi. Shakatay, shakatay, shakatay deb boshlangan bu bizga. Hozirgacha prikollar. Tutdimi? Bir turibdi. Ko'rishim kerak ekan. Ha, bitta ko'ring, nima kelganda bitta. Shakatay Samit haqida. Bo'ldi, men ertadan bir ish bilan shug'ullanaman, o'sha videoni kesib, mem yasab, gif qilib. Bor o'zi. U ham qarochi qanaqa qilgan ekan. Birinchi marta qilishimda, video birinchi marta qilishim i shunaqa nima deydi? Qiyin emas, qanaqadir zerikarliroq mavzuda u kontent planda bor edi. Biz aytayapmiz, mana shu kun nima bo'ladi? U summit bo'lar ekan. Go summit haqida. Nima bu o'zi umuman summit? Nimaga o'tkaziladi bu narsa? Shun qilamiz, bo'ldi. Chiqayman. Ssenariy men chiqishim kerak edi. Mahmud aka mazalar bo'lmay qolgan, ketganlar. Lekin o'sha bo'lish kerak ekan dedi. Men chiqayman. Mana bu birinchi kadr shuna boshlandi. Shaqida, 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 shaqida. Nima o'zi shaqida deyman mana. Uniki aliga ortib kesib olganlarda tarqatganlarda. Tarqatganlar qanaqa o'zimizda ichimizda. Xonaga shuna kirib kelar, nodir o'tirgan bo'lsa, shaqida, shaqida, shaqida deb kirib kelardi hamma xonaga. O'zi nodir yaxshi bir mavzuni aytgandi, konservatizm yangilikdan qo'rqish degan. Men har doim harakat qilaman, endi sohamiz ham zamonaviylikka yaqin-ku, shu yangi narsalarni yaxshi qabul qilishga harakat qilaman-da.
lekin yonimizda bir bola ishlaydi, ular sun'iy intellekt bilan ishlaydi, har xil sinab ko'radi, ishlatib ko'radi. Ular kelib aytib beradi, "Okey, hamma yangilik qildik, mana qildik" deydi-da. Ular ko'rsatgan narsani men ko'raman deb qo'rqaman. Kelajak qanaqa bo'ladi? Birdan qiladigan ishingizmi? Ha, Terminator xayollar kirib ketib qoladi. Chunki bilmaysiz-da, nima qilish mumkinligini bilmaysiz-da. Shunaqa qo'rqinchli tuyula boshlaydi. Bu hammani qonida bor baribir. Bu odamga diskomfort tug'diradi, yangilik qo'rqish boshlaydi. Evot proyekt masalasida ham shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ya'ni odamlar oldingiz. Bo'lmapti. Siz ham shunaqa daraja o'tdimi bu davr? Bo'ldi. Biz men aytganman, boshliqda aytganda men baribir kimgadir o'xshashga harakat qilmayman, chunki men ham qaysidir ma'noda tajribam bor, 4-5 yillik jurnalistman, o'zimni qalamim bor. Men qalamni o'zgartira olmayman boshqa qalamga. O'sha o'zimni o'sha kunuzdagiday davom ettirishim mumkin. To'g'ri, blogosferaga sarmoslashishim mumkin, adaptatsiya bo'lishi mumkin, lekin baribir men o'zimni qalamdan chekinmayman, chunki meni o'zimni ham qalamim bor. Men bungacha ham Sardorbek Usmoniy bo'lganman. Degan ma'noda, mayli siz hamma narsani unuting, siz o'zingiz bo'ling. Xohlaganingizdek qiling. Sizga hech kim amniqa qiling demaydi. Siz hech kim nima qilmaydi, tahririyat turmaydi boshingizda. Xohlaganingizni qiling deyishga. Mavzuni ham o'zimiz tanlaganmiz. Shu birinchini qilganmiz. Shunda aytganman. Bir 10 talar ko'rsatuvni nimasini izohlarini o'qimasam kerak deganmanda. O'qimayapsizmi hozir? O'qiyman. Birinchisini o'qiganman. Keyin shunaqa bo'lganki, kechasi bilan yotib qarab, birinchi ko'rsatuvdan yaxshi izohlar ko'payib ketganda, yomon izohlarga qaraganda 70 60 ga 40 bo'lgan, 40% o'sha yomon boya sen aytgan mazmundagi bo'lsa, hisob kitob qilib chiqqansiz, qarang, analitika foizlarda. Yo'q, yo'q, atrofimdagi bolalar aytganda, "Aka, siz kirmaganman. Kiring, ko'ring, izohlarni o'qing, yaxshi izohlar ham bor" degan. Ana endi motivatsiya olish uchun, ilhom olish uchun baribir nima qilasan-ku, hech kim bo'lmasa kimgadir yoqibman degan o'zingda bir nima bo'ladi-ku. O'shamda ko'rganmanda, haqiqatdan mundamda qarasam, keyingisi yaxshi, keyingisi yaxshi, keyingisi yaxshi bo'lgan. Ikkinchi ko'rsatuv chiqarganmiz genetikani. Genetikani chiqarib, bunda qarasak, bunda ijobiy, deyarli ijobiy kommentda va juda oson kechdi. Men adaptatsiya ham, odamlarni bizga moslashishi, bizni odamlarga endi hozir hamja moslashib ketgan zo'rimiz demoqchi emasman. Lekin o'sha shunchaki ancha o'zi video zo'r kirdi-da, qandaydir u qanday yomon unikal ideya bo'ldi-da, uni hozir ko'rmaganman. Genetikanim? Ha, u qay kimda qoyasi genetika haqida qilish? Kontent planda bormi u? Juda zo'r ideya bo'lgan. Nimadir bo'lgan, bizda ro'yxat bo'lgan. Kontentdan har xil bo'lgan, mavzular har xil bo'lgan. O'sha qarindoshlar o'rtasidagi nikohni alohida qilib chiqaramiz. O'shani gapla guruhga genetikani umuman alohida chiqaramiz deganimizda, bundoq qaraganmiz, hammasi sog'liq, nima tug'ilish, o'shalar bilan bog'liqda. Davayti, nima qilaylik, birlashtiraylik. Nima kerak? Har safar bitta mavzuga yaqin narsalarni qilib qo'y. Kellar bitta qilaylik deganmiz. Keyin uni bitta qilganimizda ko'pchilik tushunmay qolgan. Ani ko'rsatuv achovat bo'lib ketgan, bunaqa-bunaqa. Bunga sabab o'rtasi kesilgan qismi bor, bilsanglar. O'sha naqadan o'shanda musulmonlar dorasini javobidan. Yo'q, diniy qo'mita. Diniy qo'mita. Ha, chunki domla hech qanaqa diniy mazmunda gapirmagan. Oddiy ilmiy gaplardan. Shunchaki u kishi endi naqa domla bo'lganlar. Aslida u kishi anaqa oddiy ilmiy tomondan gapirib bergan. Ya'ni bu mavzudan kirib kelib, bu mavzu bilan chiqib ketganlarda o'tish vazifasi, ko'prik vazifasini bajarganlar. Agar o'sha ko'rsatuvni to'liq qo'yganimizda odamlarda shu savol ham bo'lmasdi. Ani achovat bo'lib ketdi. Bu mavzu birdan boshlanib qoldi, bu mavzu birdan tugab qoldi emas. O'sha o'rtadagi odam ko'prik vazifasini bajarib berganda. Shuning uchun biz uni shunchaki kesib tashlab, bunday qilib bera olmasdik ko'rsatuvni. O'shaning uchun nima qilib bu yerda falon-falon narsa bo'lishi mumkin edi, shuning uchun bo'lmadi degan odamlarga tushuntirish berib bo'ldi. Ko'rdingmi? Xo'p, subyektiv jarayon qanaqa bo'ladi? Men oxirgi postlaringizni ko'ryapman. Kinoga o'xshagan kadrlar chiqyapti. Kino uchun kadr deydi, o'zbekchasini bilmayman. Dadagoy, odamlar shaxsiy istoriyalari, kino sifat kadrlar. Kino sifat kadrlar. Vizual zo'r chiqyapti. Kirishlari zo'r chiqyapti, tugashi ham yaxshi chiqyapti. O'sha o'zingiz qilyapsizmi yoki alohida qanaqadir outsource komanda bormi yoki padalcha komanda bormi? Xuddi nima professional youtuber deb o'ylayapti-da, rostdan ham. Har bir sekunda qiziq bo'ladi. Dokumentalni film bo'lyapti-da. Kстатиda, вот, outsource olyapsizmi yoki shunaqa komanda yig'dingizmi? Yo'q, komandamiz. O'zi formula qanaqa ish formulasi bo'ladi? Komanda mana bizda rejissor bor, Anvarbek Subhonqulov. Muhammadjon bor, oldingi subyektivdan qolgan operator. Va subyektivni Muhammadjonsiz tasavvur qilish, mensiz tasavvur qilishingiz mumkin, lekin Muhammadjonsiz tasavvur qilib bo'lmaydi-da. Chunki oldingi pochirikni, oldingi imzoni saqlab qolgan. Muhammadjon unikal montajyor. Chunki boshqa montajyorlar bilan masalan yonida o'tirib ishlashing mumkin. Lekin Muhammadjonga, "Muhammadjon, men bu narsani xohlayapman" desang, sen xohlayotganingdan zo'rroq qilib qo'yib beradi.
o'zini qarashi. Chunki o'zini qarashi qimmat kadr ekan. Ha, shunchaki texnik xodim emas-da, ijodiy montajyor. Zo'r qilib beradi, xohlaganingdan ham o'zini ham bilimi bor, kerak bo'lsa o'zi ham jurnalistlik qila oladi hozirgi holda. Chunki uni tajribasi. Montajyor ishlatdim shuni. Deb umid qilamiz. 8-9 yillikda uni tajribasi. Keyin biz rejissyorimiz bor, Anvar, maslahatlashamiz. Mavzuni tanladik, xo'p, nima qilamiz? Kelinglar, bo'lishib olamiz. Men ssenariy yozaman. Ssenariy yozamanda, keyin hamma ssenariy yozib bo'lgandan keyin o'rtaga qo'yaman. Mana o'rtoqlar, mana shunaqa ssenariy, shunaqa. Davay olamiz. Keyin Anvar fikrini bildiradi. Rejissyor. Kelinglar, buni mamlaq rakursdan olamiz. Buni bunaqa qilamiz, buni bunaqa qilamiz. Endi 3-chi mana Orol qaytmaydidagi Ali Boboning obrazi bu kutilmaganda bizga kelib qolgan. U qachonlardir reja qilingan emas-da. Endi uni borgandan keyin tanishganmisizlar, yo'lda shunaqa odam bor deb o'ylaganmisizlar? Men endi yo'l-yo'lakay, biz endi tavakkal chiqib ketdik, chunki bizga Jack mashina berdi, uni mashinasi hal bo'lib qoldi, biz endi tezroq chiqib ketishimiz kerak. Shunda ham reklama qilib ketyapmiz. Muddat belgilangan, o'sha muddatda biz allaqachon borib kelishimiz kerak. Yo'lga chiqib ketdik, yo'l-yo'lakay, o'sha Mo'ynoq tuman hokimligiga telefon qilyapman. Bizga xullas Orolni ko'rgan odam kerak. Chunki Ali Bobo hamma yoqda chiqqanda, o'zi ham aytganki, meni hammaga mendan intervyu oladi. Hamma yoqda chiqqan, bizga boshqa odam kerak, boshqa istoriya kerak. Uni hamma biladi. Aytishdi, shunaqa bitta odam bor, devorlarga chizib tashlangan Orolni nimalar, o'sha odamni qidirdik, xullas topolmadik. Keyin bizda o'sha olib yurgan sayyohlik kompaniyasi, u yoqda endi Orolda adashib ketish mumkin deb sayyohlik kompaniyasi olganmiz. U aytdi, bu Ali Bobo dedi, Orolga borishni orzu qiladi, Orolni kutadi u qachondan beri. Ha, ya'ni shuncha odamki bundan intervyu olgan u, uni orzusi bo'lgan, olib bormagan. Ha, hech kim olib bormagan. Keyin davay olib boramiz dedim. Ketdik, olib boramiz shu odam orzusiga. Orolga chiqib olib bormagan bu odam. Yo'q, u Orolni kutadi, 50 yildan beri kutadi. To'lib qaytib kelishini oldigacha. Yo'q, hamma borgan, endi hamma kutadi. Uyga o'tirgan, 5-10 olganda qaytib kelavergan. Hozman, to'g'risi intervyu olganda uni. Men ko'rgan vaqtim, shunda borib ko'rganimda, u Oroldagi o'sha yerda yashayotgan odamlar intervyu olish o'sha gaplashayotganingizga men aytdimda, Sardor aka, odatiy televizion ko'rsatuv deb qopdi-yu, endi shu odamlar hozir Orolni sog'inib o'tirgan bo'ladi dedimda. I takoy, men unaqa syujet kutmagandimda, borib prosta hozir ko'chada yurasiz, Mo'ynoqda so'rab borasiz, gaplashib deb o'yladim. Kulminatsiya o'sha chol bo'lgan. Mendan o'zi intervyu so'rashadi, ko'p so'rashadi, u bu dedi. Tapdim, aytayaptilar, Orolni kelishini kutadi. Biz uni Orolga olib boramiz deyaptilar. Intriga bo'ldi. Intriga. Storytellingda bu. Uni qachon borguncha bo'ladigan u yo'l-yo'lakay ham qancha informatsiya aytilganda u yerda qo'shiq aytgan joylari bo'ji takoy. Kino bo'lib ketdi. Xsi nimaga aylandi? Rejissorskiy robotda rejissor bo'lib borlik bilinadi baribir. Shunaqa. Rostdan. Shu yo'lga chiqib ketdik. Shunda ham qarshiliklar bo'ldi. U yo'l yomon, yosh katta odam. U Orolga borib, balkim yuragi yomon bo'lib qolishi mumkin. Ana xursandchilikdan-da, nimasi adrenalin toshib ketib, yomon bo'lib qolishi mumkin. Biz uni bilmaymiz. Yo'lda o'zi ham bizga ogohlantirgan, yo'l juda yomon, yosh odam ham charchab qoladi degan. Biz nima qildik? Bizda u ikkinchi mashinamiz Prado edi. Bizni mashinamiz endi yangi bo'lgan. Yangi mashina sal qattiqroq bo'ladi. Brendi nima edi? Qaysini? O'sha yangi. Jack. Jack, yaxshi. O'zing so'rab olyapsan, ko'rdim. Mendan so'rama, menga aytmay pul olgan yo'qmi? U mashinaga chiqardi, chunki u mashina yumshoqroq edi. Men aytdim, qachonki Orol ko'rinishidan 1-2 km oldin mashinani almashib olamiz. Amakini bizni mashinaga olib olamiz, chunki menga emotsiyasi kerak. Emotsiyasi kerak. Ratsiyada aytib ketyapman. Orolga yetib bor qo'ymaylik. Yetib qo'ymaylik. Ana shunaqa ketyapman. Esinglardan chiqmasin. Shoferga ayt. Pastga qarayapsiz, suvni ustidan yurib ketyapsizlar. Yo'q, hali anu ust yurt ustida ketyapsan, qachondir ko'rinadi Orol, bizga shunaqa deyishdi, qachondir ko'riladi. Keyin 1-2 km qolgan dedi, to'xtadi ular, 1-2 km'dan keyin keladi dedi. Almashdik, orqaga o'tirdi. Operator orqa macha bo'lib nima qildi? Olib ketyapti, uzmasdan kadrni. Chunki kutilmaganda ko'rib qoladi-da. To'xtang, bu yerda bitta narsa muhimda. Siz umuman umringizda birinchi marta bunaqa ko'rinishda syomkadasiz, to'g'rimi? Vaziyatda. Men bu narsani o'sha cholni olib ketamiz deyishdan oldin uch ko'rdimda, oldindan. Ha, bu baribir birinchi ko'rganda uni qanaqadir his-hayajoni bo'ladi va bu odamlarga qiziq bo'ladi degan narsa. Lekin bu narsa umuman birinchi marta bunaqa ko'rinishdagi syomkasida, to'g'rimi? Chunki oldingi vupusklaringizda bunaqa narsa yo'q edi. Yo'q.
oldingida emotsiya bilan bog'liq bo'lgan narsa, umuman bunaqa sharoitda syomka sizda birinchi marta edi. Keyin bu kinoga aylanib ketdi-da. Keyin уже Anvar rejissyor ham qiziqib ketdi, uni o'zining ideyalarini nima qildi. Keyin u operatorga davay bunaqa ol, bunaqa ol, bunaqa ol. Amakini o'zi ham tipaj bo'lib chiqqanda, o'sha eski tavshiklarda, shipaklarda, o'sha uy kiyimida chiqqanlar. Agar krutoy bo'lib chiqqanda balki unchalik bo'lmasdi, o'sha qadam tashlashlari. Ko'p gapirmadi-da. Ana orol ko'rindi. Assalomu alaykum dengiz, bor ekansan-ku. Qanaqa dengiz edi? Qara ahvolini qarang. Eh dengiz. Bo'ldi. 4-5 ta gap bilan butun nimani og'riq bilan yig'lagan-da, og'riq bilan yig'lagan. Nimani yig'latib oldi. Nimani auditoriyani. Shuning uchun o'sha bu ko'rsatuvda biz yutug'imiz shu amakini orolga olib borganimiz bo'ldi deb o'ylayman. Men shu assalomu alaykum dengiz degan joyda etim jimirlab ketdi-da, bari. Ha, o'z yutug'i ham shunda-da, emotsiyasi shunchalik tabiiy chiqqan. Siz masalan dengiz ko'rmagansiz, dengiz sog'inish nimaligini bilmaysiz-da, xuddiki o'sha odamga o'xshab sog'ingandek his qilasiz-da, o'z itlari jimirlab ketadi. Biz o'zimiz uchun ham qiziq edi-da, hozir nimadir ekan bu? Qanaqa qabul qilar ekan? Biz so'raganmiz, nega yig'lamadingiz? Men yig'lamayman o'zi deganda. Men uni atro nimadan syomkadan tashqari so'radim-da. Men tasavvur qildim, bu oydor deb baqir chaqirib ketadi deb o'ylaganman-da. Shunchaki u bitta ikkita gap bilan ifodalab berdi. U 50 yillik sog'inchini, o'sha istiroblarini hammasini 4-ta 5-ta gap bilan ifodalab berdi va u odamlar yuragi yetib borib, "Men hozir kuniga qancha odam yozadi? Biz uyda suvni tejayapmiz. Biz ana ukam 2 soatlab dushda jumlalarni qanday qaytarishni bilmasdik. Hozir 5 minutda chiqyapti, 10 minutda chiqyapti." Men eshitdim, 2-3 ta tanishlardan shunday. Shunaqa challenge bo'lyaptimi shuni? Feedback juda yaxshi bo'ldi. Men ham vot tanishlarim, yaqin tanishlarimdan 2-3 tasini eshitdim, shu vot subyektiv nimasidan keyin dam e'tibor berishni boshlagan. Chunki o'zim shunaqa bo'lganman-da. Bizda beshavqat foydalanamiz suvni. Beshavqat foydalanamiz. Men u ma'lumotlarni yig'ishni boshlaganmiz, yo'g'i. Nahot kuch darajadamiz deb. Suv tekin degan gap ham yomon kirib ketganda. Joyiga qo'yilgan. Joyiga qo'yilgan suv tekin. Keyin aniq gap ham menga yoqdi. Sarlavha. Biz orolni quritganlarimiz degan gap juda ham ta'sirli gap bo'ldi. Juda juda ham ana nima deydi? Vupusni ko'rganimizcha mana shu sarlavhani o'qib ko'rishni boshlashimiz kerak edi-da. Biz ham bilasiz, biz sarlavhani o'qilish kerak edi-da, keyin ko'rish kerak edi-da. Sarlavha yomon ketganlar. Biz quritgan deganimiz biz orolni quritganlarimiz. Tushundim. Bu biz degani, ya'ni yoqmadi menga, lekin bu. Ha, ko'pchilik emas, qaysidir odamlarga yoqmagan. Chunki u men sababchi emasman-ku deb o'ylagan, lekin meni ham mendan biz deb jamiyat. Mana shu jamiyat. Jamiyat emas, quritmagan orolni. Qarshi chiqa olmagan. Yo'q, bu orolni quritish mumkin degan ilmli odamlar qanaqadir xulosalar bermagandir, balkim ularni hech kim eshitmagandir degan narsada, ya'ni o'sha biz o'sha jamiyatning bir a'zosi bo'lganmiz va o'sha jamiyat orolni qurib ketishiga qarshilik qila olmaganda to'xtanglar, paxtani nega biz hamma joyga ekishimiz kerak? Mirza cho'lda yoki Xorazm, Qoraqalpoqqa boshqa narsa ekib, cho'l o'simligida birorta narsa ekib, undan ko'ra o'sha hududga paxta kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bu hududdan olib boraylik yoki chet eldan sotib olaylik va undan 3 barobar qimmat bo'lgan narsa ekaylik degan xulosalar bo'lish kerak edi-ku. Yoppasiga, shunchaki yoppasiga paxta ekiladi deyilgan va paxtaga berib yuborilgan hammasi va suv shunchaki tarqalib ketgan. Urda ham fakt borku, sholiga qancha suv ketkaziladi deymiz-a, u sholi 10 barobar, necha barobar, 5 barobarmi kamroq ichadi nimadan ko'ra? Sholi 4 barobarmi shunaqa. Ha, 4 barobarmi shunday. O'zi bizani jamiyatimizda, mana odamlarda, xalq tongida umuman suvni tejash degan tushuncha yo'q-da. Masalan, pul tejash degan tushuncha bor, mashina olish uchun, to'y qilish uchun, lekin suvni tejash degan tushuncha yo'q-da. Gap shunda. Qozman tejaganim bilan bari boshqa ayta sovuradi degan tushuncha bor. O'z men shunaqa logika sezdim, men oldin o'zimda sezardim, hozir asab jahlim chiqarayotgan bo'lganda kimdir aytib qolsa, ya'ni men qilmasam ham boshqa qiladi shu narsani deydi-ku, takoy. Va u ham shunaqa o'ylagani uchun bu ketdi bu zanjirochka. Zanjirochka ketdi-da. Shunaqa. Sizda o'rta yosh krizis boshlanibdi-ku? Yo'q, ha, bo'ldi. Bo'ldi. Unda opqirsa Orol Yunishki maksimalizmni qaytarib beringlar. Qaysa bo'ladimi yo'q o'zun? Ahvolda yo, o'zim qaytmaydimi, anaqami? Bizda juda buni xuddi shundayda ko'r. Orolni to'ldirsa bo'ladi degan bu puskimizda bor bizani. Bor. To'ldir bo'lmaydi, to'g'rimi? Bu haqida qisqacha Sardor akam aytib o'tganlar bu pusklarda, prosta bu teoretikki bo'ladi, lekin bunga juda ko'p faktorlar ta'sir qilishi kerak bo'lganligi uchun ham xuddi illyuziyaga o'xshaydi. Menimcha shu uchun ham Sardoraga ko'p qo'shilma deydi, to'xtalmaganlar. Chunki missiya boshqa bo'lgan bu yerda. Bu pusukda. Xo'p, endi
mana birinchi ko'rsatuvda qurilish kompaniyalarini olib chiqdingiz. Ha? Endi ko'cha tilib aytganda quruvchilar ham katta mafiyada, ularni o'zini bitta bir stadiyada alohida bir dunyosi bor-da. Keyingi ko'rsatuv endi bu boshqacha bo'ldi. 3-chi ko'rsatuvingizda tekstilni gapirib chiqdingiz. Ular ham katta bitta choyxona, guruhpa. Xo'p, telefon bo'ldimi sizga? O'ldiraman, yo'q qo'raman, poyezdagi tashib yuboraman degan tahdidlar, ugroza. O'zi nimani subyektiv oldingi doim subyektiv tashkil topilgandan beri bitta son chiqqandan keyin kimdir kelgan eshikni taqillatib. Doim bo'lgan unaqa. Sudagi kelgan. Nega unaqa, nega bunaqa degan narsalar bo'lgan. Endi bunda bo'lmadi chunki men telefonni o'chirib tashlayman. Nimaga bo'lmasin? Bilmadim, telefon o'chgandi. Mani hozir ham telefon qilsanglar, degan nomerdan tusha olmaysizlar telefonni. Yaxshi, strategiya, yaxshi. Yaxshi strategiya, yaxshi, yaxshi. Qiyam o'zi qiyadir, lekin bilmayman. Va buni yo'q deyishimga asos bo'ladimi shu? Yo'q, kim telefon qilmadi? Tinch uxlaysiz, zado tinch uxlaysiz. Anaqa Turkiyaga borib, zilzila bo'lganda anaqa qilgan ekan, su reportaj qilgan ekansiz-ku. O'sha qurilish tipa o'shandan kelganmi, yo o'shanda zilzila bo'lganidan tipa o'ylagansizmi, yo bizda ham bino qulab ketadi, zilzila bo'lsa? Yo'q, men qurilish vazirligida ishlaganman. Rostan? Ana sizga xabaring yo'q. Yo'q. Men kunuzga kelib, 1.5 oy qurilish vazirligida ishlab, keyin yana kunuzga qaytib kelganman. Ha. Qurilish vazirligi matbuot xizmati. Shu reportaj uchun borganmidingiz vazirlik? Yo'q, u missiya bo'lmagan. Men 100% o'yirman, qurilish vazirligida vupit chiqqandan keyin yig'ilib, tak. Sardorni nima qildinglar? Kim haydab yubordi ishni? E'tirozlar bo'lgan u yoqdan. Bu yerda ancha nimalar to'polon bo'lib ketgan. Bu yerdan prokuratura, o'sha mana ko'ringlar, mana bunaqa narsalar, keyslar bor ekan deb prokuratura o'zi nimalariga guruhlarda tarqatgan, shug'ullaninglar. Endi struktura ancha o'zgarib ketdi-ku, hozir qurilish vazirligida ham. O'shanda menga ham e'tiroz bo'lgan, Sardor, alamingiz bor ekanda bizdan degan. U hech qanaqa alam bo'lmagan, shunchaki bilganim uchun bilgan temamni chiqargim kelgan. O'zimni ham ichimdagi og'riqlaring bo'ladi-ku, aytgim kelgan. Bu yerda gap faqat qurilish vazirligida emas-da, gap faqat qurilish vazirligida emas. U katta da, men bilasizmi, o'shanda yozgandingiz, men tender masalasi, men o'sha g'azlanib yurtib borgan vaqtlarim aktiv, o'shanda Sardor aka men o'ylagandim, prosta kunuzda maqola qilayotgan bo'lsalar, ham men tenderlarni kuzatib boraman-ku. O'shanda so'raganlarda qanaqa vaziyat bo'ldi kerak, men sizga aytgandim-ku, o'yinlar bo'lib turadi. Men o'zimda kanalimdan yozdiraman, o'yinlar bo'ladi, ochiq sxemalargacha bilaman, kimligini yozolmayman lekin. Nimaga? Chunki shunaqa qilinganki u sxemalar sudda yutib chiqadi ular baribir. Shuning uchun isbotlay olmaysiz u sxemani, sxemaligini. Qacha hamma bilib turadi, lekin sxemaligini isbotlay olmaysiz. Pritom shu qanaqadir katta-katta kompaniyalar emas-da. Qanaqadir bir sotovlda aka bo'lishi mumkin orqa mahalladagida, u ham shunaqa sxemalarni qilib tashlaydi. Вот. Shuning uchun bu yerda faqat qurilish vazirligi haqida gap ketishi noto'g'ri deb o'ylayman, bu yerda umuman totalni. Вот, o'shanda so'ragansa, kunuzda maqola qilmoqchi ekanlar-da desam, tap subyektivga chiqib qutsa. Ya, qurilish vazirligi o'zi ham manaqa, lekin juda ham bir nimaydir qorong'u anaqa joyda o'zi. Oldingi masalan vazir, misol uchun oldingi vazir O'zbekistonda eng katta pudratchi tashkiloti bilan nima deydi, affillanganligi. Qorong'u joy emas, yog'li joyda. U unaqa joyda ishlaydi. Qorong'u va yog'li. Qorong'u va yog'li, sirli, jumboqli demoqchida. Men shu Turkiyada zilzila bo'lgandan keyin hozirroq kvartira tanlayotganimda eski domlardagi bo'lsa ko'proq qimmatroq bo'lsa shunga boradigan o'ylab qoldim rostdan. Chunki aynan shu sabab bo'ldi. Endi u yoqda nima bo'lgan? Turkiyada nima bo'lgan? U yoqda dengiz qumlaridan foydalanishganda, aslida u dengiz qumi qurilish ashyosi emas. Korrupsiya, o'sha ana daryo qumidan emas, dengiz qumidan foydalangani uchun. Chunki u yoqda men ko'rdim, mahallalarda chiqib qolganman. Mahalla odamlar o'zlari qurgan uylar ham. Endi bu zilzila shunchalik darajada dahshatli bo'lgan, gorizontal, vertikal har tomonlama bo'lganda. Shuni hisobiga ham u iloji bo'lmay qolgan buzilmasligida. Endi shunaqa hududlar bor. Men bu yoqda butunlay buzilib ketgan, men bu yoqda hech narsa qilmagan, hayot davom etyapti. Bitta hokim ham chiqdi-ku, men ruxsat bermaganim uchun buzildi. Aslida unaqa emas, bu to'lqin o'tib ketgan bu joy chetlar. Keyin yana bir vachka yig'ib olgan. Bir fakt o'qidim o'sha zilzila haqida. Buzilib ketgan uylarning aksariyati birinchi, ikkinchi etajda do'kon, ya'ni ochiq maydon bo'lgan domlar.
bizda shunaqa domla ko'p ko'payib ketib qoldi-yu, pasti do'konda, tepasi turar joy. Tagida hech narsa yo'q. Tagida ochiq. Bunday quradiki ular. Ustunlari kamda, to'g'ri. Birinchi etaj kommersiyki zona, tepasi jiloy zona domla bor-ku. O'shanaqa ko'p qulagan. Asosan domlari mana birinchi qismi anaqa kvadraturasi kichkina bo'ladi, keyin chiqqan bo'ladi-ku. Shularni tagi nima bo'lib ketgan? Tagidan qulaganda. Biz siltangani uchun chetlari uvalanib tushganda. Endi uni o'zi bitta katta istoriya. O'sha Turkiya haqida men o'ylasam, doim nimaga tushaman? Dahshatga tushaman, chunki men u yoqda men o'zimni nimalarim bilan, ko'rpalarim bilan, chodirlarim bilan ketganman-da. Ovqatlarimgacha Samarqand noni, kalbasalar olganman, chunki u yoqda har nima bo'lishi mumkin, transport yo'q. Kechasi qani to'xtabgansiz? Shunaqa voqea qiziqaman men shunaqa narsalarga. Men subyektivga o'zi o'tishim ham shu qiziqishim ortidan-da. Jurnalistik qonunda bor deb mana aka aytsa bo'lar ekan. Sen karlama. Yo, lekin rostdan ham bor-ku, rostdan. I yana nima qanday bo'lgan u? Kutilmaganda bo'lganda. Men endi kelganman kuningizga. Hali yangiman. Madina so'rab qoldik. Biz boraylik deb qoldi. Keyin yo'q, qiz bolalarga ruxsat bermaymiz. Kim boradi unda, kim boradi? Hali o'zbek jurnalistikasidan jurnalistlardan hech kim bormagan. Biz birinchi bo'laylik, boraylik bo'lib qoldi. Endi men hali yangiman, indamay o'tiribman. Keyin boshliqlar so'rab qoldi. Sardor, siz nimaga jimsiz? Tohirjon bor bizda manzil proyektidan. Tohirjon, Sardor nimaga jimsiz? Men aytdim, men o'sha hududlarda bo'lganman, turkchani uncha-muncha bilaman. Borishga qiziqaman. Endi hamma boraman degan uchun men yangi bo'lganim uchun jim turibman. Bo'ldi, siz borasiz deyishdi-da. Shartda internetga kirib chodirlarni ko'rib aytgan gaplaringiz ham shu mendan boshqa yaxshi nomzod yo'q degan gapni aytdingiz. Rostdan ham men o'shalarni bilaman, turkchani bilaman, Ko'rmasanglar ham bo'ladi. Ovqat o'zim kitaman, o'zim boradigan joy, o'zim to'layman, xohlasangiz sizga ham. Qarochi yo'q desanglar ham boraman baribir. Chunki juda qiziqamanda borish. Erdog'on bilan do'stman. O'zi jurnalistikada kirganimda ham hozirgacha mana shu orzuim bor. Siz jurnalistikada ham o'qigansiz-da, birin. O'zi men jurnalistman, o'zi diplom bo'yicha aynan konflikt bo'ladigan hududlarda borib, o'zbekcha kontent qilgim keladi-da. Masalan, Ukraina urushi, Falastindagi qirg'inlar deylik, ha? Men ham xohlayman. Ularni hammasini yoki biz g'arb tarafidan ko'ramiz yoki Rossiya tarafidan ko'ramiz-da. Asl holatni bilmaymiz. Asl holatni tildan ko'ramiz. O'shani bilmadim, agar hukumat tarafidan poddeshka bo'lganda edi, masalan, men jonni borardim-da hamma narsani. Men o'ylayman, masalan, hukumat tarafidan poddeshka. Ha, brat, hukumat tarafidan poddeshka bo'lsa, siz borib kelsangiz, qamalib ketasiz. Brat, qanaqa ayblar qo'yib tashlaysiz? Da, to'g'ri, chunki men o'ylayman, masalan, kunuzga o'xshagan saytda imkoniyat bemalol yetadi, shunaqa jurnalistga bora olish, shunchaki agar taqiq bo'lmasa. Ha, ham o'shandan men hukumat tarafdan dedim. Men bu Daryo'da Alisher aka borib intervyu oldi, savol berdi-yu Zelenskiyga. Shunda Daryo'z bor-da, faqat O'zbekistondan, to'g'rimi? Daryo'z bor-mi? Emasdi u, Daryo'z emasdi. Daryo'da ishlamasdi-lar u. Daryo'da emasmi-lar? Daryo'da Osiyo qanaqadir masda ishlagan, adashmasam, bizda emas. O'zbekiston sayti nomidan bormadi. Ha, O'zbekiston sayti nomidan hech kim gapirmadi. Masalan, Daryo'dan borgan o'ylaman Alisher aka. Alisher aka Daryo'dan ketgan ancha bo'ldi-ku. Alisher aka ko'rsam bilan aytdim, aka tuzroq savol bersangiz emasmi degim keladi. Bir savol bor edi Sardor aka, sizga Beron yurgan shu kun to'g'ri kelibdi. Turkiyaga bordingiz. O'sha yerda ko'rdingiz sizlarni, odamlar bilan gaplashib ko'rgansiz. Xo'p, bizada shunaqa versiya borki, buni Amerika qilgan maxsus qurol bilan dengiz tagidan qimirlatgan yoki Rossiya qilgan maxsus qurol bilan Putin portlatgan, zilzila qildirgan degan gaplar bordi. Shularga nima deysan, o'sha ko'rgan odam sifatida, gaplashgan odam sifatida? Bu shunchaki mif deb o'ylayman. Da, buni Italiya qilgan. Italiya mafiyasi. Kre. Shu bir yunonlarda shu kelgan. Men Toshkentda zilzila bo'lganda, zilzila bo'lgan. Bo'lish kerak bo'lgan, lekin unaqa deb o'ylamayman. Chunki u qaysidir agar bitta joyga urilsa, o'sha yer ostidan nechta kilometrdan raketa uchirishgan deyishadi. Agar unaqa bo'ladigan bo'lsa, u to'lqin masalan, mana shu hududda yaxshiroq, keyin sal yomonroq, keyin ana zaiflashib ketadi. Zaiflashib ketadi. Lekin bu unaqa bo'lmaganda. Bu yerda men shaharlar oralab yuribman. Mana bu yerda hech narsa bo'lmagan. Chin, mana bu yer juda dahshat bo'lib, dabdalasi bo'lib. Trajektoriya bilan ma'lum ketganda u deb. Plitalar qimirlagan, har xil joy plitalar urildi. Har xil joyda plita qayerlardir yer yorilib ketgan, qayerlardir nima bo'lgan. Shimoldan janubgacha-da va hech qaysi raketa men o'ylamanki bunchalik uzoqda. O Qahramonmarashdan Suriya chegarasigacha bordir. Tushundingizmi? 300 masofa aytgan. 300 km. Men brat, men qo'ying. Okay, men. 300 km bo'lishi mumkin. Lekin buncha uzoqlikda unaqa darajada
bo'lishini men tasavvur qila olmayman to'g'risi. Bu kista sheri bir joyda bir ma'lumotda aynan o'sha hozir chegara aytib berdilar-ku. Men o'zi yoshligimda tarix bo'yicha o'ynaganimni chegarani, umuman yodlab olganim kartani tuzilishini Turkiya atroflaridagi. Hozir ham bilaman. Romi totlar. Ha? Romi totlarida bor. Totlarida bor-da o'sha o'yinda. I yaqinda sayohatga borganda Paparinski deyman-ku. Sayohatga borganda ustidan o'tdik biz, keyin ko'rdim-da chegarani joylashuvini. Chunki o'zim Misrdaman, Misr yaqin, qanaqa joylashganligini o'tirib ko'rgan. Bir kun shuni kuzatdim-da. Idlib qayerda, Turkiya qayerda, Suriya qayerda, qayerda urush bo'lyapti, qayerda qaysi guruhga hukmron. Qiziq ko'rdim-da, o'shadan o'sha vaqtda bir tema o'rganib chiqdim. Chegara temalarini. Chunki tasavvurim bor qanaqadir jihatdan. U yerda prime globalniy-da, katta hudud. Tog'li hudud shekilli-ku. Endi har xil, mana Qahramon Maraş tog'li hudud. O'z hamma joyidan tog'li, mana Suriya chegarasi ham. U yerda menga o'zbeklar borligi dahshat bo'lganda. O'zbekistonni ko'rmagan o'zbeklar. Ha, yashaydigan o'xshatganmiz. Xorazm tarafidan ko'p bo'lsa kerak. Yo'q, Surxondaryodan. Biz mana men o'zim Surxondaryodanman. Ota-bobolari borgan, ko'chib, shu bilan qolgan. Ular ruslarni ham ko'rmagan. Ruslar istilosida mana Markaziy Osiyoga kirib kelganda ular Afg'onistonga o'tishgan. Afg'onistonda 30-40 yil yashashgan. Qonlik davrlarda. 30-40 yil yashashgan. Keyin ruslar Afg'onistonga kirgan. Afg'onistonga kirgan payt ular Pokistonga o'tishgan. Pokistonga o'tgan payt o'sha payt katta bo'linish bo'lgan. Qaysidir qismi Saudiya Arabistoniga ketgan. Katta qismi Saudiya Arabistoniga ketgan. Ular Pokistonda qolib ketgan. Keyin turklarni qanaqadir bir katta koni kelib Pokistonga kelganda ularni ko'rib qolganmi, bular haqida kimdir ma'lumot berganmi? Bu turklar nima qilib yuribdi Pokistonda deb so'ragan Pokiston hukumatidan. Keyin bular shu ular hech qachon yeri bo'lmagan, juda eng og'ir ishlarni qul sifat bo'lganda. Keyin beringlar shuni men olib ketay degan. Keyin olib ketaver, o'zi 200 million aholimiz bor. Kerak emas degan, olib ket degan. Ularning qanaqadir kvartali bo'lganmi shunda o'zi? Ha, shunaqa. Shu Afg'oniston bilan Pokiston orasida qanaqa chegara juda og'ir sharoitlarda yashaganda, mana bizga 38 yil Afg'onistonda yashadik. Bizga bir qarich yer bermagan. O'sha bitta pomidor, bitta kartoshka, bitta non uchun ishlardik biz bolamiz anaqasi uchun deyshanda. Keyin ularni Turkiyaga olib kelgan, keyin shu Suriyadagi Hatay oblastiga, Ovakent degan qishloqqa bularni joylashtirib, 6 sotiqdan joy berib, mana bu sizlarga xohlasanglar chorvachilik, mana tog' nima qilinglar, ekin tekin qilinglar, mana ekin maydoni deb berishgan. Ya zo'r rasmiy bo'lgan ekan, kim bo'lsa ham bu ularni tipi ota-bobosi shunchaki avloddan avlodga qolib keladigan o'sha aytiladigan hikoya, to'g'rimi? Shunaqa bo'lgan. 1982 yili bular Turkiyaga ko'chib borgan. Turkiyaga ko'chib kelgan. Ha, 80-yillar. 82 yil tug'ilganlar, ular Turkiyada tug'ilganlar. Ular O'zbekistonni ko'rmagan. Lekin millat o'zbek. Ular mana biz hozir so'zlarimiz orasida ruscha so'zlashtiramiz-ku, ular unaqa qilmaydi. G'irt Surxon chevasida gaplashadi. Men ham Surxondaryolikman. Tasavvurki, sen Qahramon Maraş bir bola joylardan kelyapsan-da, Suriyaning chegarasiga yaqinlashib qolganda xuddi sen shuyangda gaplashadigan bitta odam chiqib turibdi-da. O'zi aqqa darish ketishga qo'rqayapsiz-da. Ana intervyuni enamdan oling deb o'tiribdi-da. Ana formulalar boshlanganda men Tako, bugun tandir yegim keldi. Qorin ochdi. Umuman sen anu hozir turkcha gaplashaman, o'zingni turkchaga to'g'irlab kelayotgan payting bitta bola qo'y boqib yuribdi va undan borib gaplashsang, enam bilan gaplashing, otam bilan gaplashing deb. I Sardor aka deyapti. Nimagadir? Eski o'zbekchada gaplashadimi? Eski o'zbekcha emas, surxoncha shevada gaplashadi. Surxon qipchoqcha. Jirabmi? Bizadagi o'sha. Xuddi bizda o'sha surxondaryoliklar. Nimalar? J qo'shib gapir. Yen o'rniga J, J harfini o'rniga J aytadi. Qipchoqlashgan Jalqirg'onni yo'lida. Yo'q, bizda ham Qashqadaryoda bor. Adashmasam Qamash bor. Bizda quyi zonalarda bor. Qipchoqchada, mana Qozog'iston janubiy tomonlarda bor. Men uchun anaqa bo'lgani, ularni o'sha Turkiyadagi tug'ilgan mana 15, 18, 20 yoshli bolalar bizga kelib qurilishlarda ishlar ekan, oddiy quruvchi bo'lib. Ularni oyligi nima qiziqtirmaydi, shunchaki O'zbekistonni ko'rish nimasi. Chunki ular ota-onasidan O'zbekiston orzusi, ota-bobosi O'zbekiston orzusi bilan yashagan, kimlarda o'tib ketgan va bular o'shani amalga oshirish uchun kelib, uni sen mundoq qarab bilmaysan-da bu turkiyalik deb. Faqat pasportiga qarab bilishing mumkin. Xuddi o'zimizga o'xshagan qora ko'z o'zbek qurilishda ishlaydi hamma qatori. Surxondaryo shevada gapiradi. Surxoncha shevada gapiradi. Ha, Surxondaryodan kelgan bitta u aslida Turkiyadan kelgan migrant bo'ladi. Quruvchi migrant bo'ladi. O'zi turklarni o'zi ham O'zbekiston ota yurt deydi, ata yurt deydi. Xorazm taraflarida tarqalgan madaniyat deyiladi-da. Men dizayn tarixi shunaqa, dizayn tarixini o'rganib chiqsak, mana to Xorazm shohlar o'sha Turkiyaga bormaguncha Turkiyada dizaynlar bo'lmagan. Xorazm shohlardan kirib kelgan mana bu
taqinchoqlari bor-ku, ko'z, bir ko'zli. Naqshlar. Naqshlar, o'shalar hammasi Xorazmdan kirib kelgan deyiladi-da. Va hayron qolib turibman, dizaynerlar kirib kelmagan. Saljuqiyga bormasdan oldin. Saljuqiyga davrda dizaynerlar nima qilgan ekan? Umuman san'at tarixi bo'lgan. Rasm madaniyat bo'ladi. Yo, o'zi dizayn agar tarixini o'rganib chiqsak, mana ochiq aytaman. Dizaynning ham tarixi bormi? Ya, brat, juda katta tarixi bor. Mana anonda Skandinaviya o'lkalaridagi shamanlar bor, bo'rilar bor-a, xuddi o'sha narsalar bizning hududdan ham topilgan. Tushunyapsizmi? Bizning yerdan topilgan O'zbekiston hududida. Ya'ni aytiladiki, Islomdan ham oldin o'sha Skandinaviyadagi madaniyat bilan O'zbekistondagi madaniyat bitta bo'lgan deyiladi. Xalq ko'chib ketgan Yevropaga qarab. Chunki o'sha Misr, Hindistondan do odamlar yoyilishni boshlagan. Yoyilgan. O'zim aytgan, Yevropaliklardan farqimiz yo'q o'zan. Hozir bor-da. Yo, hozir bor, endi. Qani Cherokee'lar bilan ham shunaqa deyishadi-ku. Nimadagi tub amerikaliklar haqida. Alyaska orqali. Da, da, da. Sovuqdan borishgan. Alyaska orqali sovuqda. Men shuni tushunmayman-da, men qarayman, men odamlar ketyapti. Mayrbot Afrika orqali bordi deydi o'shaqacha. Ketyapti, men O'zbekiston hududidan o'tib ketyapti. Yo, bu yerda to'xtamaymiz. Mayli, tam meva-chevalar bor, to'xtamaymiz. Ketyapti, tog'lardan o'tdi. Qanaqadir bu kenglik bo'ldi, tam o'tlar, daraxtlar, taygalar. Yo'q, bu yerdan ham ketdi deyapti-da, to'xtaymiz demayapti-da. Ey, boyaga nima deydi? Qor yurib bo'lmaydi, вообще qiyin. Bo'ldi, shu yerda to'xtaymiz deyapti-da, o'sha yerda yashashni boshlayapti. Sen teskarisiga aytyapsan. Aslida u yoqda bo'lgan va ular issiqqa qarab kelgan. Issiq o'lkalar qidirib bo'ladi. Naborot emasmi? Yo'q. Yo'q, ey. Qanday o'lkaga to'g'ri kelmaydi-ku? Afrikadan tarqalgan. Yo'q, Afrikadan tarqalmagan, tepadan tarqalib kelgan. Mancha tizda bo'ldi, kechiring. Yo'q, sen hozir aniq turkiylarni tarqalish haqida. Yo'q, umuman odamlar ular Sibirdan mundoq yoyilishni boshlagan. Masalan, turklarni anaqasiga qarasang, hammani turkka chiqarib tashlayveradi, to'g'ri? Chingizxonni ham turk deydi. Yana kim turkilar qadar gapiradi? Yo, o'zi qo'shilib ketgan joylar ko'p, lekin ko'p qo'shilib ketsa, yo, bunday qarasangiz, juda ko'p odamni turkka chiqarib tashlaydi, to'g'ri? Endi Chingizxonni turklarga nima qilishdan sababi, mana hozir hozirgi Mongoliyada, hozirgi Mo'g'ullarda ular o'zlarini bobosi Chingizxon deb o'ylaydi, lekin birorta so'z elementlari, ism elementlarida Chingiz degan ism yo'q yoki uni bolalari. Ha, Chingiz bu turkiy ismda. Ya, to'g'ri, rostdan ham, chunki nima bor-ku, Xitoyliklarni dinastiyalari ham bunday olib qaraganda o'sha vaqtdagi nima deydi, turkiy nimalar bo'linib bir qismi Xitoyga turk xoqonligi bor. Bu o'zi turk xoqonligidagi o'sha avlod bo'linib har xil hududlarga ketib, o'sha daraja millatlar o'zgarib ketgan. Yo, naborot bo'lmaganmi? Birinchi 6 oyda bo'lib, keyin pastga qarab tushmaganmi? Afg'onistonga, Surxondaryoga. 6 oydan pastga qarab, keyin 6 oyda pastga qarab. 6 oydan, 6 oydan. Sibir 6 oydan. Bu yoq Amerikaga o'tib ketgan Alyaska orqali. Bu yoq pastga qarab. Prosta Mo'g'uliston bilan Xitoyda aytayotganlari aytaman. Propagandasi ham bor rostdan shunaqa. Juda ko'p odam Turkiyaga chiqaman. Chingizxon deb endi bilmadim, yomon kesladim, qultoy bo'lib ketdi. Sezyapsizlar, qultoy haqida serial olishdi-ku. Qultoy haqida serial olishdi-ku. O'shanda Shomgunchni guruhga ketganda, bu yerdan ssenaristlar, tarixchilar borish kerak bo'lgan, karantin bo'lib, ular keta olmay qolganda, bora olmay qolgan, ssenarist bo'lmay qolgan. Keyin ular o'sha Turkiyadan aktyor yollagan, Turkiyadan ssenarist yollab, turklar ssenariy yozgan deyishadi-da. I ko'rsangiz serialda o'shani men o'sha videolarni ko'rib, keyin Jaloliddin Mangiberdidan qandaydir tasodif bilan ko'rib qolganman-da, Jaloliddin Mangiberdidagi Chingizxon turkka o'xshaydi. Ya, tutishi, o'zini tutishi, gapirishlari anaqa sahnada. Javohir Zokirov. Javohir Zokirov. Mana menda yuzini aytmayman. Chunki Javohir Zokirov o'zbekda. Yo, qarang, paradoks shunaqa bo'lgan kinoda, serialda Javohir Zokirov turk yuzli odam Chingizxonni o'ynayapti. Unda qanaqadir sarkardasi general rolini Alixan o'ynayapti, Mo'g'ul haqiqiy. Alixanni shunda Zokirov o'rniga qo'yib qo'ysa, haqiqiy Chingizxon bo'lardi-da. Bilmadim, bu endi kinochilarni xatosimi yoki e'tiborsizligimi, balki propaganda, balki yana bitta narsa bo'lishi mumkin. Hozir aktyorlar yetishmagan deyapsiz-ku, balkim o'sha paytda Javohir Zokirov ularning ko'ziga shunaqa ko'ringandir, ana turkiylarga o'xshamagan qanaqadir boshqa bir tipaj bo'lib ko'ringandir, shuning uchun. Men shaxsiy qarashim, menga shu Chingizxonni turkiylashtirib olganday tuyuldi, to'g'risi. Akbar ham bir tomondan to'g'ri narsa aytibdi. Turklar rostdan ham bor-ku aka, propaganda masalasi. Ya'ni turklar butun как будто Yevro-Osiyo butun mintaqasi. Kim mashhur bo'lsa, o'sha turk chiqadi. Attila, Attilani ham turk deydi, turk bo'lgan deyishadi. Attila o'z bu hududlardan kelgan. Da, Attila lekin shunaqa. Endi bu turk degan narsa ham nisbiyda, chunki ular Attilalar bo'lgan payt, ular ota-bobolar bo'lgan payt turk degan tushuncha o'zi bo'lgan bo'lishi mumkin. To'g'ri, o'sha qaysi yashash tarzimizdagi bir elementlar, so'zlarimiz. Mahalliy aholi bo'lgan bu yerda. Keyin baribir xohlaymizmi, yo'qmi, nima bo'ladi-ku? Aholi integratsiyalashuv bo'ladi. Ha, evolyutsiya natijasi umuman o'zgarib ketadi. Mana genetikada men vietnamlik bo'lib chiqyapman-da. Seriozmi? Ha.
o'sha gaplar guruhidan. Bu shunchaki faraz emas, bu ilmiy isbot bu. O'sha gaplar guruhi siz so'rak namunangizni olib, uni tekshiradi, o'sha gaplar guruhi formulasi bor, unga qo'yadi. Men umuman qabul qila olmayapman-da buni, chunki eng yomon ko'rgan xalqim sharqiy xalqlar. Hozir bilasizlar, men xayolimga nima keldi? Yo'q, men xayolimga nima keldi bilasizlarmi? Kechiringlar, shu nif temodir, xayolim qayerga ketdi? Sizni Vietnamga chiqishingizga sabab simbolika bor-da. Типа жабыш хо Вьетнамга барып выпуск келдик. Вьетнамдан сиз топ келдиңиз. Вот так. Шунака деп жазышкан изохта. Сен сен жазмаганмысың бол шуны. Просто на болушу мүмкүн. Мында кетсе болады. Гапла группалар көп да. Мана башка мана 5-6 киши катнашкан болсок, уларнын гапла группасында туура Европа кону бар, Якын Шарк кону бар, башка-башка конлор бар да. Meniki 98% o'sha sharqiy mamlakatlarga to'g'ri kelyapti-da. Aytayapman, o'sha nimadan laboratoriyadagi odamdan. Aka, men umuman o'xshamayman-ku vietnamlikka. Yo'q, yo'q, siz tashqi ko'rinish u boshqa narsa deyapti. Chunki o'g'il bola asosan onasiga o'xshaydi. Masalan, sizning ota o'sha vietnamlik qaysidir 10 ming yilga oldingi boboyingiz bir yevropalik bitta qizga uylangan bo'lishi mumkin. Lekin qon siz buni qonini tashlaysiz-ku, yevropalik onangiz emas-ku deyapti. Undan keyin nechta avlod 10 ming yil davomida nechta avlod almashgan. Nechta avlod davomida o'sha boshqa millat bilan uylanib-uylanib-uylanib, umuman sizlarning qiyofangiz o'zgarib ketgan bo'ladi. Shuning uchun qiyofaga qarab millat nima qilish noto'g'ri. Sizni bu tarixingiz, sizni qoningizda o'sha vietnamliklar qoni oqadi. Xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham. Uni qayerdan aniqlasa bo'ladimi? Buni hozir muammo emas. Mana reklama ketaveradim. Hadicha Sulaymonova markazi bor. Unda именно shu gapla guruhi bo'yicha nima bor? Gapla guruhi formulasini beradi senga. Sen o'zing internetga qo'yib, xohlagancha ma'lumot olsang bo'ladi. Arab bo'lib chiqsam kerak. Sen ham tashqi ko'rinishga qara. Yana o'zing tomonidan olsang, men ham sochim sariq, ko'zim katta, qanaqadir arabmi, arab bilan yevropalikni qo'shilishidan deganmi? Yo'q, unaqa bo'lib chiqmagan. Siz hech hayotingizda bir marta bo'lsa Vietnamga bo'lganmi, qanaqa chustvolar bo'lganmi? Tushingizga kirganmi qatiyami? Anti chustvolar bo'lgan. Siz qachon tasavvur qila olmaganmi? Tasavvur qila olmaganmi? Rostdan juda qiziq, masalan, borib tekshirib ko'rish kerak bor. Davlat tekshirib ko'ringlar-da, yozinglar keyin qaysi millatga mansub bo'lib chiqdi. Ko'pchilik keyin bordi o'sha ko'rsatuvdan keyin borib, puldorlar bor, 2 million so'mda tekshirish. 2 million so'm. Yo'q, 1 million so'mligi ham bor. Ular senga formulasini beradi. Sen o'zing ma'lumot yig'asan. Agar ular senga hamma narsani ma'lumotlarni qilib berib, paket qilib beradigan bo'lsa, 2 millionmi shunaqa. Xullas, borib gaplashish kerak ular bilan. Lekin zo'r, juda qiziq narsa. Men ham savol bor. Xo'p, mana birinchi vipus qildingiz-ku qurilish haqida. O'shandagi savolga javob topildimi? Samolyotlar bo'yicha. Nimaga ekan samolyotlar qo'yib ketadi? Samolyotda qo'yiladi-yu qurilish bo'lishdan oldin. Men shuni to'g'risi tushunmadim. Prosta siz aytib chiqdingiz, rostdan ham to'g'ri aytibdi. Prosta aytib chiqdingiz, samolyotlar qo'yib chiqiladi. Reelslarni ham ko'rdim-da. I kommentlar ham ko'p yozilgan. Qanaqa belgi u? Nima? Ma'no nima deydi? Men uni qaysidir bitta davrada eshitib qolganman. Samolyotlar metkayu degan gapni kimdir aytgan. Nimani qurilishlarni? Nimani metkasi ekan o'sha? Kimga balkim kimgadir tegishli bo'lgan qurilishlarni, o'sha boshida bitta odam turadi unida. Endi bilmayman uni. Keyin qiziqqanman. Qani ko'raylik qani shaharlarda qanaqa samolyotlar bor va uni undan oldingi va undan keyingi holat qanaqa bo'lgan? Google dan topish qiyin emas. Qidirsam haqiqatan i deyapman-da. Bunda samolyot qo'yilishidan oldin u yer oddiy joy bo'lgan, keyin samolyot qo'yilgan, keyin qurilish bo'lib ketgan. Xo'p, mayli. Bitta tasodifdir. Keyingiz endi tasodiflar ham tasodif bo'lavermaydi-ku. 10 martalab senga. Demak, bu samolyotlarga dostupor odamga tegishli joy bo'ladi. Ha, qanaqadir. Mana shu samolyot, mana shu samolyot. Tushunarli. Va biz bu joyni kesamiz. Ism aytamizmi? Ism aytamizmi? Xato Breton. Men qaysidir ismga ham bog'lamoqchi bo'lganman, lekin u ismdan oldin paydo bo'lgan samolyotlar ham bor-da. O'sha ismlar, o'sha ismlar qaysidir qurilish kompaniyasiga o'xshatdi. Ha, qana menimcha tendensiya bu. Metkadan tendensiyasi uni oldinglar ham qilgan, hozirga davom ettirib kelyapti. Samarqand shahrida nechta 2 ta 3 ta joy chiqdi keyin. Andijonda chiqdi, Qoraqalpog'istonda chiqdi. Mana Esrda ham manaqa bordi-ku, sen aytding metro shaharda qolsa 1 million ochsa, metro qurgan shunaqa. Esrda masalan, shaharda qolsa 1 million ochdimi bo'ldi, metro qururgan o'sha yerda. Men mamlaqa fikrladim-da, tagoy boylab o'tiradi, qatta qurilish qilamiz deydi. Ko'chani aytsa shuni tushunmaydi. O'shanda samolyot qo'yib qo'yadi, buzilgan samolyotni. Kartadan tepadan qarasa X bo'lib ko'rinadi samolyot, ikkita qanoti.
yaramas oyog'i boshi bor X bo'lib ko'rinadi. Mana shu yerda qurilish bo'ladi, garaj 1 yildan keyin. Balki. Voy, sizdan zo'r konsertlik chiqargan bo'lgan. Voy, lekin kanal ochishim kerak edi. Hozir kulyapmiz, lekin men o'sha samolyotli. Bu rost deydi. Yo'q, yo'q. Bu fakt bu. Samolyotli hududlar topishga men kartadan qiynalmadim-da. Men oson topdim, tushunyapsanmi? To'g'ri, qaysidir parklar bor, G'alaba bog'imi, nimandir degan bog'lar bor. Ularni hisobdan chiqarib tashla, boshqa. O'z-o'zidan paydo bo'lib qolgan samolyotlarni topishga qiynalmadim-da. Tushunyapsanmi? Butun boshli shaharda sen nimasiga qarab topishing mumkin edi unaqa metkalarni. Samolyotdan boshqa nima bo'lishi mumkin edi? U mana hozir kulasizlar bu gapga. Masalan, qiziq. Lekin qurilishlarni ko'rish kerak, yana javobini topmagansiz. Yo'q. Men shunchaki subyektiv fikrim bo'lib o'tib ketgan. Kommentdan hech kim javob yozmagan, kommentdan hech kim yozmagan. Gipotiza. Ko'rib chiqdim kommentlarni. Gipotiza. Isbotlash kerak. Ana shun bekor aytdingiz-da, nima? Mana sen. Sen davom ettirish. Ne, nodir, bu tekin bo'lmaydigan tema. Ertaga boshingizga balo kelmaydi. Tasavvur qilinglar, rostdan ham prosta tasodif bo'lsa. Shuni men nima o'yladim? Rostdan ham tasodif bo'lsa-da? Mayli, tasodif bo'lsa, u subyektiv, u subyektiv. Men xulosa bo'lsin. Bo'lishim men prosta tasodif bo'lsa. O'tirsa, uni qo'ygan odam, uni qo'yishda aytgan odam o'tirsa ovqatlanib. Men uni odamlar aylansin deb o'tib keldim. Yo, u mayli. O'zini pulga sarflaganmiz. Buni manaqa davom ettirish kerak. Masalan, samolyot qo'ydi, ha, joy buzildi, ana qurildi. Yana kartadan anaqa kelganda ko'rinmaydi, qurilgan bino. 2 hafta o'zida yonma-yon qo'yib qo'ysin, ptichka bo'ladi, qurildi degan belgi bo'ladi. Sizlarga davom ettirish fantaziya. Avtobusli joylarda bo'lib qidiramiz endi, bir. Bitta ana yashil Mercedes qo'yadi, uzunroq. Borib o'tirmaydi-da obyektga, u prosta. Siz agar katta odam bo'lib ketsangiz, yoshi yerdan kimdir qurilishga mas'ul odam bo'lib ketsa, shunaqa qilinglar. Samolyot qo'ydiringlar, keyin bitgandan keyin avtobus qo'ydiringlar. Bizdan keyin qachon bir 50 yildan keyin emas, subyektiv bo'lsa yana bitta o'sha ko'rib qilib o'tiradi-da, undan bo'tdi. Bitta podkastda o'tirib muhokama siqilib o'tiradim degani. O'zi juda ko'p shu fitna nazariyalar, juda ko'p g'alati narsalar tagida oddiy javoblar bo'ladi. Biz g'alati qaraymiz-da. Juda ko'p shunaqa narsalar bor o'zi. No, samolyot kechirib qo'yasizlar. Shuncha variant bor edi. Oddiy bu, menimcha kartadan metga qo'yishimiz kerak. No, mayli. Anaqa Sardorga keyin Sardorbek Usmonov-ku, taxallusmi yo ism familiya shunaqami? Taxallus. Oldin boshlovchi bo'lganmiz, ishonchimmi? Qo'shiqqami? O'zi familiyam Rahmonqulov. Dadam ismlari Usmoniy. Shunchaki. Yo, men ham shunaqa qilganman, lekin pasportda o'zgartirgim kelmadi-da, ID kartada o'tkazganman, o'zgartirmoqchi bo'ldim men. Baralı Mansur. Ha, Mansur men dadam ismida. Familiya Mamaturdiyev. Anaqa EF bilan EF ba'zi payt anaqa bo'ladi-yu, menga ham yoqmaydi o'zi EF familiya. Men Sardorbek Usmonov ism familiyasi deb o'yladim. Keyin patrokizmga ozroq anaqa yoz bor ekan shakli. Sizda. Men Facebook'da postlaringiz o'qib chiqib shunaqa narsa hosil bo'ldi. Men ko'proq emas deyman. Men ko'p yo'q. Ko'pchilik shunaqa tushunadi. Men davlat tili degan narsaga juda nimaman. Qarshimiz. Sen ama bırak ki hayıp geldin. Davlat tili emas. Masalan Türkiye'lerde... Şucan kesen misin? Şucan kesen. Bakın Türkiye'yle... Pan Türkiye'sler var. Türkiye'ler hemen bir de tili gebleştirerek davlat tili bulmasın. Hiç kaysa birini kediyen karışayım var. Şundan gelip çıkmayı tamamen. Şurada kabul şey mümkün de. Masalan bir xilayda ko'p mana konferensiya bo'lganda ham shu turkiylarga bitta o'rta til qilaylik degan ideya bor-da, davlat tili bo'lmasin, o'rta til bo'lsin, hamma turkiylar bitta tilda gaplashsin degan ideya. Bu ideya emas, bu amalga oshirilayotgan narsa qadimiy balkim. Alifboni qilishda. Alifbodan boshlandi va bu juda uzoq, nechidir 10 yildan 10 yilliklardan beri bo'layotgan narsa, umumiy o'rta til. Chunki qachonlardir turkiylar tarjimonsiz gaplashganda bir-biri bilan. Masalan, Zahiriddin Muhammad Bobur Ozarbayjonning elchisi bilan nimada gaplashgan, hech qanaqa tarjimonsiz gaplashgan, tushungan bir-birini. O'sha bo'lib tashlab, bo'lib boshqargan tamoyildan keyin hammamiz tilimiz assimilyatsiyaga uchrab buzilib ketdi. Masalan, hozir men vot yaqinda bitta nima ko'r Qoraqalpoq tilida podkast ko'rib qoldim. I ko'rayman, i tushunayapman hamma narsani. Men oldin bunaqa eshitib o'tirmasdim-da. Men Qoraqalpoqchani ancha yaxshi tushunaman lekin. Men o'zi shu narsaga ma'no qildim. Bundan g'alati qaradim, chunki turkiy davlatlarni tildan boshqa muammolar ko'pda. Shunchaki turkiy davlatlar hozir sinflari farq qiladi, bir-birini tushunmaydi. Masalan, Xorazm bilan Qoraqalpoq bir boshqa sinf vakillari til bo'yicha bir-birini tushunish qiyinda. Qoraqalpoq bizga yaqinroq, Xorazm uzoqroq.
buni umumiy til qilib uni boshqatdan o'qitgandan ko'ra men o'ylayman boshqacha. Yo'q yo'q yo'q, sizlar sal boshqacharoq yondashyapsiz. Nato boshqa tomonga ketasiz. Ketib qoldimmi? Umumiy til bu oldin bo'lgan va uni qaysirmani tiklamoqchi. Bu bilan olimlar shug'ullanadi. Masalan, harbiy niqob bilan, strategiyalar bilan yoki boshqa davlatlar o'rtasidagi boshqa strategik hamkorliklar bo'yicha o'zini shug'ullanadigan nimalari bor-ku, mas'ullari bor. Til bo'yicha olimlar shug'ullanadi. Til bo'yicha olimlar shug'ullanadi. I mana o'zbek tili eng komfortni til. Nima uchun? Menda tilga sal nimaroq, o'zim tilshunos emasman, lekin qiziqaman. O'zbek tili hammani tushunadi, ya'ni o'zbeklar hamma turkiy tillarni tushunadi. Va ular nimaga bizni tushunmaydi degan ikkinchi savol bor, buni tushuntiraman. O'zbek tili ichida 3 ta lahja bor. O'g'iz lahjasi, Qipchoq lahjasi va Qarluq lahjasi. O'g'iz lahjasidan ketgan Xorazm, Ozarbayjon, Gagavuz nimalar? Turklar ketgan. Biz ba'zida bir-birimiz tushunmay qolamiz-ku. Mana shu lahja ketdi. Qipchoqdan ketdi. Qozoq, qirg'iz, qoraqalpoq, tatar, qirim tatar, boshqirtlar hammasi ketdi. Surxondaryo, Qashqadaryo hududlari Qipchoq. Surxondaryoliklar ko'proq tushunadi qozoqlarni boshqa viloyatlarga qaraganda. Chunki u Qipchoq elementlari bor-da. Qarluqdan Uyg'urlar ketgan. Bizning tilimizda, biz mana o'zbek tilida hamma lahja bo'lgani uchun biz hammasini tushunamiz. O'g'izdan ketganlar boshqa 2 ta lahja bo'lmagani uchun bizni tushunmaydi. Chunki biz ularga murojaat qilganimizda o'zbek tilida biz bu lahjalarni ham qo'shamiz, ularga begona bo'lgan lahjalar. Qozoqlar ham, qirg'izlar ham shuning uchun bizni doim tushuna olmaydi, chunki biz ularga o'g'izcha so'zlarni ham qo'shamiz, qarluqcha so'zlarni ham qo'shamiz. Shu, o'zbek tilini komfortniligi shunday. Lekin qarang, anaqada ma'lum konferensiya bo'ldi-yu jadidlar haqida. O'shanda turkiyalikda professor jadidda o'g'li ekan, ismi har doim esimdan chiqib qolyapti-da. O'sha kelibdi, o'zbek tilini yomon tanqid qildi-da. Undan so'radi, u o'zbek tili bo'yicha o'zbek tilida zo'r gapiryapti-da. Qandir shu eski boshqacharoq o'zbekcha gapiryapti-da. Men afg'on o'zbeklaridek. Ha, boshqacha o'zbekcha gapirib tushuntiryapti-da. Men amerikaliklarga o'zbekcha dars o'taman deyapti. Ayta olmaydi, talaffuz ham qila olmaydi, rostdan ham deyapti, buzilib ketgan masalan, qiz degan so'z bor sizlarda, qiz deyapti. Qadan keyin i tovushi qanday kelishi mumkin? Unaqa narsa bo'lmagan. Qiz bo'lish kerak, qiz. Qiz degan narsa bo'lmaydi. Uzumdi, uzum bo'lmaydi, uzum bo'ladi deb. Aytdi-da sizlarda eski alfavitda 9 ta unli bo'lgan ekan bizda. 6-taga tushirib qo'yilgan deyapti. Qani 3 ta unli? Nega butun boshli alfavitdan 3 ta unli tushib qolishi mumkin emas? Dedi-da, keyin o'sha odamga ham savol berishdi. Nimaga turkiylar o'rta til qilmaydi dedi. Avval alifba qo'yinglar, keyin o'rta til haqida gaplashamiz dedi. Bu e'tiroz to'g'ri. Chunki mana biz mana 2 ta son, 1 bilan 2-da. Ikkalasi ham i harfi bor, lekin bir deganda i bilan aytamiz, ikki deganda i bilan aytamiz. Ikkita tovush bor, lekin bitta harf bilan ifodalanadi. Bidan keyin boshqacha. Aslida mana turklarda shunaqa-da, mana tochkasi yo'q. O'sha i bo'ladi. Ya'ni bir deydi, ikki deydi. Shuning uchun bizda o'sha 9 ta bo'lgan payti to'g'ri bo'lgan. Bizni hozir o'shani tushirib tashlab, achovat qilib tashlagan. Tilda tushunmovchilik bor. Mana Samarqand hududlari, Qashqadaryo, Samarqandga yaqin hududlarda umuman unlilarni to'g'ri talaffuz qildiradi. Eni i deydi, ini e deydi, uni u, uni o deydi. Mana o'zingizlar atrofingizda bo'lsa so'rab ko'ringlar, shunaqa. O'qituvchilar maktabda shunaqa o'tishadi. Men emas, min deyishadi. Mana adabiyda o'zingda bizda o'zing deb gapiradilar. O. O deb boshqa ö emasda bu. Ya, rostdan boshqacha da, masalan, qandaydir 2 ta 3 ta unli rostdan ham ishlatiladi-da o'zi. E'tibor bermaymiz. E'tibor bermaymiz. Alfabetda yo'q. Mana shu alifbo masalasi tilni shuncha shu darajada tushib ketishi, o'zgarib ketishi, qiyinlashib ketishiga aynan sovet davridagi aten qilingan degan taxminlar ishonasizmi? Albatta. Haqiqatda. Albatta. Ongini pasaytirish. Mana qarang, ifodalar beraman. Kecha bitta hozir islomiyman, bitta yaxshi podkast ko'rib qoldim. Yosh tarjimon bola gapiribdi. Men subyektiv nimasidan yozdim profil. Mirzoh bo'lsa kerak. Tarjimon bola. Mirzohdan. Biz qaysi podkastdan? Yo'q, Sigmadagini aytdim. Sen Sigma. Mirzoh, bizanki shu. Juda nimada mana. Plusdan o'layapti. Uyam bizani. Mirzoh o'zi zo'r tarjimon, Turkiyada o'qigan zo'r. Yosh yigit. Shunaqa fikrlayotganini ko'r, men to'g'risi xursand bo'ldim. Yosh akademik deymiz biz ham uni. Ha, yoshlarning ichida shunaqa bo'lishi meni xursand qiladi. Chunki men aytibman-ku, umuman turkiy dunyo haqida emas, umuman davlat tili haqida gaplashaylik. O'zbek tili shu darajada soddalashib ketganki, hozir siz bitta odamga qarab albatta desangiz, u sizga bundoq qaraydi. Albatta aslida bu oddiy so'z. Yoki mana taksiga chiqib siz o'ta adabiy tilda gapirsangiz, bu kitob, mana o'zbek tilini kitobdan o'rgangan deb sizga ruscha gapirishni boshlaydi. Ha, men deb javob bersanglar, men emas, men desanglar ham g'alat qarash boshlaydi-da.
va bu o'zbek tiliga bo'lgan munosabatni yo'qolib ketganidan. Sinonim so'zlar juda kam. Mana o'zimiz hammamiz tekst yozamiz, matn yozamiz. Matnda sinonim so'zlar yo'qligidan bizda tavtologiya ko'payib ketadi. Kerak, lozim, yana nima bor? Edi, gan edi. Gan bilan edi bor. Kecha ofisda qiynaldik, vaholanki so'ziga sinonim topolmadik-da. Vaholanki. Nima deb sinonim qidirsa bo'ladi? Topishingiz mumkin. Lekin u iste'moldan chiqib ketgani uchun odamlar tushunmaydi. Umuman begona begona so'z. Hech kim hozir bino barin deb ishlatmaydi. Chinonchi demaydi misol uchun. Ishlatilmaydi. Men bir xil payt yozgim keladi, lekin tushunmaydi. Mana shu bizning vazifamiz-a, chunki ommaviy axborot vositasini vazifasi. Qarang, ommaviy axborot vositasini vazifasi lekin to'g'rida, lekin siz yozgan narsani odamlar tushunmasa, bu yerda anaqa narsa bor. Interaktiv yo'llar bilan qaytarishimiz kerak o'sha. Bizning menda hozir shunaqa xohish bor. Interaktiv yo'llar bilan odamlarni qiziqtirib, qaysidir so'zlarni tiklashga hammamiz tilshunoslar bilan birgami qanaqa yo'llarni ishlab chiqishimiz kerak-da. Bu katastrofa bu til uchun. Mana o'zbek, uzr, gapinglar bo'ldi. O'zbek tili turkiy dunyoda ikkinchi eng yirik til turklardan keyingida. Bu prosta tak qaysidir kichkina bir xalq tili emas. Yoki bir nimani qabilani odam gaplashadi. Dahshatda bu. Va bu inqirozga kelyapti. Mana siz Ozarbayjonlar bilan gaplashing, ular shunaqa chiroyli gaplashadi. G'ir ko'cha oson tushunasiz. Oson tushunasiz Ozarbayjon tilini. Ular xuddi sizga badiiy tilda gapirayotgandek bo'ladi. Aslida u siz bilan so'zlashib, ohangida gaplashyapti. So'zlashib. Lekin qarayman, Sardor aka, deylik, masalan, siz subyektivda chiqyapsiz-da, videoda gapirishni boshlayapsiz. Qanaqadir o'sha so'zlarni aslida o'sha bugan bizada so'zlarni ishlatilmay qolgan so'zlarni gapirishni boshlayapsiz. Aka, to'g'risi, agar men ko'rsam, men skripsiya o'tkazib yuboraman, chunki menga ne komfortni. Men tushunishga qiynalayapman sizni. Ya'ni nima demoqchiman bu bilan? Qanaqa tasavvur qilasiz odamlarga buni o'rgatishdi? Ya'ni navigatsiya qilishdimi? Bu birdan anu radikal qilinadigan narsa emas-da. Buni o'ylanib, masalan, bir 10 yillik reja. Sen hozir boshlashing kerak interaktiv usullarda. O'rtoqlar kelinglar, like'ni o'zbekchasi yoqtirmaygan, podpischikda naqasi o'qirman ekan. Sizlar uchun qiziqmi shu? Kelinglar shuni targ'ib qilaylik hamma yoqqa. Boshda hamma kuladi, voy yoqtirmay ekan like. Anaqa o'qirman ekan deb hamma har tomondan kuladi-kuladi-da. Yanvar singib ketadi. Yanvar, fevral, martda bir qilishdi. Hamma joyda hayt bo'lib ketdi. Qo'yman shu masalan g'alati yanvar, fevral, martda bunaqa. Hayt nimaga bo'lganini bilasanmi? Uni Rossiya tomoni bu tilimizga bo'lgan diskriminatsiya deb qabul qildi. O'sha hayt asosi shundan bo'ldi. Asosi hayt shundan bo'ldi, hech qanaqa. U masalan Rossiya taraf emasmiz-da biz ham, rus taraf emasmiz, boshqa emasmiz. Biz ham yanvar, martda o'zbekchalashtirish xato yo'q. Yo'q, til bo'yicha mana terminni bilmam, bunaqa terminlar endi hamma joyda yo'q, ba'zi terminlarga balki tegilmas. Lekin qarada, masalan, ingliz tilida inglizcha aytiladi-da. Ruschada ruscha aytiladi, boshqa tilda aytiladi-da. Bizlar lekin rus tilidagi yanvar mart aytamiz-da. Qarang, mana qanaqa narsa bor-da, nodir. Masalan, January, February. Ha? Xo'p. Boshqa tilda boshqacha lekin. Turklarda boshqacha, Ozarbayjonlarda boshqacha. Nodir, biz ruscha bilan aytamiz, imni. Mana oila, qarang. Yanvar, mart. Oila masalan kichik tuyuladi sizga, oy nomlari, kunni nomlari oddiy yoqdi, yoki yoqyapti degan so'zlar ham bu mayda detal bo'lsa ham muhim rol o'ynaydi-da. Til shunaqa shakllanadi til. Balki da, chunki menga bu narsani g'alati tuyulayotgani agar o'sha masalan yanvarda boshqacha qanaqa edi, qanaqa aytishganda yanvarda. Esimda yo'q to'g'risi men. Oyatlar o'zbekcha so'zlari bor. Bahor yoki qanaqadir deyapti, martda bahor deyapti. I tasavvur qiling, boshqa parallel olam bo'lsa-da, ular bahor deb yurgan bo'lsa-da, biz yo'q, biz yanvar, fevralni qaytarishimiz kerak esa, ular ham xuddi mandaqa kulgan bo'lardi yanvar, fevralni qaytarish kerak. Ya'ni bu yerda aytmoqchiman, gap o'rganib qolishda bo'lsa kerak narsa hamjonlar, rost. Va qachonlardir yanvar, fevral bizning iste'molimizga kirib kelayotganda ham shunaqa diskomfortlar bo'lganda, noqulayliklar bo'lgan. Buni odamlar kular ekan, qarshiliklar bo'lar ekan deish kerak emas. Maqsad tilni asrab qolishmi? Kurashish kerak. Maqsad tilni emas. O'zimizni obshiy mana o'zlik qadriyatlar bo'ladi-ku. O'zlikda anaqasi ilza endi anaqa-ku, fundamentda tilku, usiz bo'lmaydi-ku. Masalan, sizga yoki menga yoqmayotgani uchun til o'zgarish kerak emas-da. Biz o'zgarishimiz kerak tilga qarab. Shundagina u saqlanib qoladi. Bu masalan o'zbek tiliga nisbatan hurmat umuman hammamiz, biz ham, men ham shu ko'rsat o'zida ham bir yillik martalar ruscha so'z ishlatdim-da. Hammamiz ham shunaqamiz. Harakat qilsak. Ne, bir marta ham ishlatdim. Mana tilni himoya qilish, tilni birinchi obro'sini ko'tarish bu o'ylayman tepadan boshlanish kerak-da. Masalan, qonunlar haligacha rus tilida chiqadi, ikkita tilda. Dastak bo'lish kerak. Davlat xaridlaridagi hujjatlar misol uchun rus tilida. Rus tilida. Keyin har doim jahlim chiqadi shu narsani o'ylasam.
aytiladiki, yo'q, biz til masalasida umuman xalqqa foydali bir yaxshi narsalarda biz sekin o'tishimiz kerakda, bir bosqichma-bosqich o'tishimiz kerakda. Lekin yangicha yo'l harakat qoidalari, radar ko'paysa, bir kunda shuni o'tkazib qo'yishadi bo'ldi-da. Nimaga shunaqa? Ya davlat tili to'g'risida qonun bor-ku. Amal qilinmaydi. Reklama to'g'risida qonun bor. Hozir men Yunusoboddan qonun bor. Siz umumlamang qonun yangi qonun bilan topishadi. Boshlansa aytayapman, men aytmoqchi bo'lgan narsa, qonun ijrosini ta'minlash kerak. Ijro. Foydali ijrolar, foydali qonunlar bo'yicha mavzu ko'tarilsa, hamma qiyin, sekin-sekin bilan o'tishimiz kerak deydi-da. Tushunamizmi? Lekin jarima bo'lsa, mana bu soqqali narsa bo'lsa, bir kun o'tkazib qo'yishadi-da, hamma o'tiradi hayron qolib-da, tushunasizmi? Men rus tili demaylik. Bu rus tili javob berib ketaman. Hozir o'ylash mumkin. U siz aytgan narsa rostdan bir kunda qilsa bo'ladigan narsada. Jarimani joriy qilish bir kunda qilish mumkin-da. Yo, o'shani emas. Tilda unaqa bo'lmaydi-da. Yo, nimaga? Qarang. Yo, qonun aytaman-ku, qonunni o'tkazib yuboradi. Jarimani qonunni o'tkazgandan keyin ijrosini ta'minlash bor-ku. Osonroq tilda anaqasini ijrosini ta'minlatishdan ko'ra. Xo'p, o'shani qattiq qo'llik bilan bir kunda qilish yo'li bor-da. Jarima belgilab qo'yadi, katta qilib, masalan, ko'chadagi yangi brendlar bor-a, do'konlar. Hamma bugundan boshlab o'zbekcha nom qo'yadi. Inglizcha yoki ruscha qo'ymaydi deb qo'yganlar katta jarima qo'yib qo'ysin, hamma bir kunda almashtiradi. Tushunyapsizmi? Yo, bir kunda almashtiradi. Bir kunda almashtira oladi. Katta jarima qo'yib qo'yish kerak bo'ladi. Bu xalqaro radikal yo'lda, bu radikal. Buni sal ehtiyotkorroq bo'lish kerak, chunki boya aytganimizdek, bizni diskriminatsiyaga. Bu shuning uchun aytyapman-da, rus tili deb gaplashmaylik. Umuman ingliz tili mana Yunusoboddan men Chilonzorga ishga borganimcha nomlarda arabcha ham bor, inglizcha ham bor, xitoycha ham bor. Xitoychasi o'zbekchasidan katta. Uni tagida inglizcha ifodalangan o'zbekchasi yo'q. Yo'q. Lekin aka qarang, bu yerda sen xitoycha qo'ymatsang ham g'alati emasmi? Nega? Nega Gruziya hatto brendlarni nomigacha o'zlarini gajak-gajak harflarigacha o'zgartiradigan sharoitda biz qilmasligimiz kerak. Ularning maqsadi tasavvur qil, H&M'da ular o'zini gajak-gajak harfida qiladi. Coca-Cola'ni o'zini gajak-gajak harfida qiladi. Mana men YouTube'da ko'rdim. Bitta brat Afg'onistonga borib kelibdilar YouTube'da. Oddiy farxonali brat ekan, sayohat qilib kelibdi mashinada. Ko'rsatyapti bozorda, kichkina do'konchidan Pepsi olyapti. Shuni almashtirsa, Pepsi'ni afg'oncha tilda yozib qo'yibdi. Pushtuncha tilda yozib qo'yibdi. Pushtuncha. Bizga qaysi Tojikistonda hamma yo'q tojikcha. Men kuni mana ko'rsatuvga bordim. Qarayapman, qidirman. To'g'ri, kirilcha bo'lishi mumkin, boshqa bo'lmaydi. Lekin ruscha so'z deyarli ko'rmadim-da. Umuman boshqa so'z. Qarang, bu masalan Afg'onistonni, Tojikistonni yutug'imi, kamchiligimi misol uchun? Albatta yutug'i. Bu tilga bo'lgan yutug'. Tilga bo'lgan yutug'. Nima uchun biz 21-oktyabrda mana hademay keladi, mazza qilib, davlat tili deb pafosli gaplar bilan qilamiz-u, asl tilimiz ahvol bu. Endi qarang, biz hozir boshqa tillar haqida gapiramiz-da, lekin biz hali lotin bilan kirilda yozadigan vobshe boshqa avlod bor bo'lgan zamonda yashaymiz-da, ya'ni bizda lotinu, lekin lotinda yozishni o'qishni o'rgangan avlodda kirilldagi avlod boshqaryapti-da. Shunday o'ynayotganlar-da, boshqa tillarni ta'sirida gaplashishdan oldin. Yo, lotin tili emas, lotin yozuvi. Ha, lotin yozuvi, uzr. Lotin yozuvi va kirill yozuvi. Lotin yozuviga asoslangan o'zbek tili. Ya'ni bizda lotin yozuviga asoslanish kerak-ku. Oddiy mana jurnalistikada yozadigan qolplarimiz bor. Yangilik yozadigan qolplar ham. Hammasi rus tilidan olingan-da, ma'lum qilindi. Ma'lumot palonchi joriy yilni atmichaytsa-da, atmichaytsa. Imminda o'sha qayd etildiki, qayd etilyaptiki, ma'lum qilinyaptiki, ma'lum qilinishcha qayd. Hammasi ruschadan-da. Mana shu narsa rostdan sirdan. Hamma mana forma bor-ku, yangilik yozish, xabar yozish formasi ruschadan o'zbekchaga tarjimasi. Qaysidir bitta olim yomon gapiradi shuni bor. Bir jurnalist hammasini gapiradi-da, bittangi ham savoding yo'q. Bilmaysan, o'zbekchani bilmaysan hatto deb. Chunki saytlarni ochayotgan vaqtda birinchi ruschasi ochilib, keyin o'zbekchasi ochilganda nima qilingan? Keyin ta'lim tizimi, mana oddiy misol, jurnalistika ta'lim tizimi rus formatidan olingan. Tavsiya qilingan kitoblar ham rus millatli olimlarning kitobida. Tushunasizmi? Yo'q-da, xuddiki tashqarida boshqa davlat yo'q-da, jurnalistikasi yo'q-da, tasavvur qilinadi. Endi bu men qarshiligim yo'q, prosta anu ham kam, ta'lim ham kam-da bizda. Rus manbasidan o'qiymiz, ruscha materiallar o'qiladi. DTMda bilasizmi qanaqa umuman o'qishga kirishimga menga Rossiya juda yordam bergan. DTM orqali o'qishga kirishimga Rossiyani ta'lim tizimi nimaga? Men bir marta YGE topshirib ko'rganman 2018-yil. Nima u? Nima u? YGE Rossiyani bizga DTMimizga o'xshagan narsasida. Bittan Rossiyani nimasi filial orqali topshirib ko'rganman. Ну, yiqilganman chunki yerda matematika ham bor edi-ku. Но savollarni qarayman, men repetitorda ko'rayotgan savollarimda birga bir. Kim o'qituvchimdan borib so'rayman. YGE qayerdan oladi bizada bazani bilmaysizmi deyman. Qidirayman, maqolalar topayman, bazani tipa rus tili adabiyotidan savollarni o'rdan olishar ekan. Nima deydi? Rossiyankidan.
Aytdim bo'ldi. Bizam DTMi egadan ular. Da. Men aytdim bo'ldi dedim. Rus tili va adabiyoti birinchi blokim bo'ladi men dedim-da. Endi fizika, matematikani qayerdan olishadi bilmadim-u. Rus tilini to'g'ridan-to'g'ri turk savollarni o'shadan olishar ekan. Turk bilmasadir-da, o'shandan oldim. YGN bazasini oldim-da. Biz ham o'sha o'qiganmiz. YGN bazasi bo'yicha tayyorgarlik ko'rdim, to'liq. Keyin sinov nimasi bo'ladi? Ijodiy bo'ladi-ku. Bizam jurnalistika universitetida. Topdim, ularda qanaqa jurnalistika universitetida bo'ladi. 50 ga yaqin mavzuni просто ko'rib chiqdimda, hammasi bo'yicha insho yozib chiqdim. Shuni inshoga ijodiga kiraman, 5 ta savol qo'yishibdi, 3 tasi men tayyorgarlik ko'rib kelgan. Qaysi institutga? O'zjoku. Tu 5 ta savol qo'yilibdi, 3 tasi men bilan, 5 tadan bittasi jadidlar haqida edi. Bittasi ya'ni O'zbekistonni mustaqillik bilan bog'liq bo'lgan. Qolgan 3 tasi men tayyorgarlik ko'rib kelgan savol. Yaman qo'ygan 3 tasi haqida yozdim. 3 tasidan bittasini tanlab yozdim. Ya, aytmoqchimanki, sal analiz qilib ko'rilsa, o'qish kirgunicha ham juda ko'p narsani tushunmasa bo'ladi. Ko'p pastda, u anaqa, chunki nimaga rusdan, chunki rus tilini ko'pchilik biladi-da, yaxshi biladi-da. Yaxshi biladi-da. Gitler ham o'zi aslida Hitler-da. Lekin ha, shu ham rostan. Gamburger ham hamburger deb aytishmiz kerak. German Gessemi, Hermann Hessemi misol uchun. Ruslarga Gitler haqida Hamletmi, Gamletmi? Ha, shunaqa. Biz Hitler deb yozsak, chala zavod, nega Hitler deb yozyapsan, nima qilishadi? Xuddi shu o'sha rostanimda, bu rostanim juda sporinda, bunga tilshunos bilan podkast qilishimiz kerak ekan. Yevropa, Avrupa deyilganmi? Samolyot uchoq deyiladi. Uchoq deyiladi. Aeroport tayyoragoh deyiladi. Tayyoragoh. Qaray, men endi aka qo'ying endi. Yo, Nodir, qaray. Men ketdim tayyoragoh bilan qarshigacha, mana shu vaziyat. 3 marta aytgan ekan, o'rganib ketsin, hech narsa bo'lmaydi. Nodir, qaray, masalan ikkita men hurmat qilgan yozuvchi bor o'zbek adabiyotida, Tohir Malik, ikkinchi Tog'ay Murod. Ikkalasi ham shunaqa chiroyli yozgan. Mana stakan so'zini muqobil bo'lmaganda o'zbek tilida. Ular qanaqa qilib o'zbekchalashtirgan? Stakon. Yo'q. I qo'shgan boshiga stakan deb yozgan. Stolni ustol, ustul qilganda buni o'qiman, jinni bo'lganman. Qanaqa qilib bu darajada so'zni yaxshi tushunish kerak? Ana opa qo'sh to'g'ri aytgan ekan endi. Vodka piyotolka deyli stakan. U mayli. Qare, qare. Men o'ylaymanda til o'sha oldingi davrda ko'p mana bu ziyoli qatlam qatag'on qilingandan keyin til ham qashqoqlashib ketganda Twitterda bir ma'lumot o'qidim. Cho'lpon dacha bor-ku, dacha. O'shani o'zini asarida yozgoq deb tarjima qilgan ekan. Yozgoqimga bordim, men dachamga bordim emas, yozgoqimga bordim. Qanaqa go'zal so'z bo'ldi. Qishda borsangiz-chi, yozuvchilarda hammasida uchoq, men tayyoragoq deb yozilgan. Hamma eski yozuvchilar hammasi shunaqa yozgan. Lekin u adabiyotni biz o'qimaymiz-da. Bu menga go'zal tuyuladi, bilmadim, shaxsiy fikrim, menga yoqadi. Men bitta narsani hozir aytmoqchiman. Oxirgi paytda, vot oxirgi yarim yildan oshiqroq vaqtlarda men o'zimda bittasini o'zgarish sezdim. Qaysi ma'noda? Men rus madaniyati bilan o'sganman-da, ya'ni rus maktabga borganman, bolaligimdan rus adabiyotini o'qib katta bo'lganman, aytadiganlar, boyki milliy narsalar haqida gapirganda kulardim-da-ku. Men uchoq u deyapsiz-ku, men hozir hazil qilyapman, lekin oldinroq rostdan kulgan bo'lardim. Birinchi tanishgan paytlarimizda aytgan, o'shanda ham prikol qilardim ko'p, bilasizmi, turkiylik haqida gapirursiz-da. Hozir oxirgi paytlar nimagadir tushunayapman, bu narsa juda muhimligini, balki hozir hozirgi zamonda bo'layotgan voqealar sababdir. Chunki normalligini propaganda все-таки bo'lgan ekanda, sputnikli televideniye orqali yoki boshqa narsa orqali. Chunki men bilmayman qanaqa tushuntirsam, men o'ylayman, bizani masalan bizni pokoleniya hukumat tepasiga kelsa, mana shu narsa o'zgarishi mumkin. O'sha payt kimdir o'shanaqa taklif bo'lsa. Mana shu o'zgarib ketsamiz degan. Yo, men yo, chunki ular rus tilida o'qigan, hammasini Dostoyevskiyni rus tilida o'qigan, adabiyotni hammasini rus tilida o'qiganda bu elitadagilar. U nima deydi? Ularga nima deysan endi? Ular rus tilida o'qigan shu payt. Ularda ham ayb bo'lmaganmi? Hammasi ruschada-da, ular hozir bilmam endi. Lekin qonunlarni o'shalar nima qilishgan, ishlab chiqishgan-ku mana. Qonunlar ham rus tilidan tarjima qilingan-da. Ijrosini, yo'q, umuman davlat tili haqida deb. Masalan, men ham rus maktabida o'qiganman, rus qizga uylanganman. Lekin meni meni ana qilishadi-da, sen ana ruslarga qa, yo'q, men mayli til yashasin, ruslarmi u boshqami, hamma til yashasin. Men o'zim tilim himoya qilishim kerakmi? Ruslar o'zini himoya qilayotgan paytida, masalan, oilada men o'sha oila boshlig'imanmi? Men tilimda bo'ladi albatta. Chunki men tilimni o'zgartirmayman-ku. To'g'rimi? To'g'ri. Kerak payti qachondir nimandir tarjima qilishga rus tili kerak bo'ladi, to'g'ri. Lekin
Men umuman kunuzda katta bir maqola yozganman. Tanlov qarshisida turganlar ingliz tili o'rgansinmi, rus tili o'rgansinmi deganda men inglizni tavsiya qilganman. Chunki dunyodagi barcha ma'lumotlarning 51% ingliz tilidan iborat. Dunyoda har 5-6 odam ingliz tilini biladi. Dunyoni istalgan nuqtasiga borishingdan qat'iy nazar, rus tili faqatgina sobiq ittifoq davrida davlatlardagina ko'lami qisqarib ketayotgan tilga aylanganda. Lekin shu bilan birga aka, deylik, o'zbek tilini maqomini tushib ketganiga boshqa bir tilda ayblash ham kerak emasda. Ya'ni rus tilini ayblash kerak. Ya'ni rus tiliga nafrat sifatida qarash kerak emasda. Prosta men ba'zida chiqishlar qilishadi, ko'ringlarda, rus tilida gapirdi deb masalan yomon ko'rib qolishadi. U tilni yomon ko'rish kerak emas, xuddi millatni yomon ko'rish kerak bo'lmagan. Shuning uchun davlat tili va boshqa til deb gaplashish kerak. O'zbek tili ham deyish kerak emas. Davlat tili ustuvorligi va boshqa chetdan kirib kelayotgan til deb qabul qilish. O'zbek tilini mavqeyini oshiraman deb boshqa tilda yerga urish kerak emas demoqchiman. Yo'q, noto'g'ri. Masalan, siz ko'rayotgan kontentda boshlovchi o'zbek bo'lib turib, ruscha gapirsa, o'zbek auditoriyasi bo'lib turib, o'zi ham o'zbek bo'lib turib, bu noto'g'ri. Nuda, bu xalati ham. Ha, agar u haqiqatan boshqa millat vakili bo'lsa, o'zining tilida gapirsa, bu yomon qabul qilinmaydi. Masalan, men oxirgi vaqtda, masalan, aytdingiz-ku, menda o'zgarish bo'ldi deb. Menda shu 1.5-2 yildan beri paydo bo'lganda, shu o'zbekchalash paydo bo'ldi-da menda ham. Men xursand bo'ldim bundan. Men bilmayman nima sabab bo'ldi, men endi balki siz bilarsiz. Yo'q, menda ham shunchaki qanaqadir chustva uyg'onib qoladi ichingizda, bo'ldi, keyin shu bilan yurasiz-da, o'ylab yurasiz. Men masalan, ovqatlanish joyiga boraman-a. Eng yomon ko'rgan narsam bor. Qimmatroq joyga borsangiz, masalan, sargina kattaroq joyga borib qolsangiz, o'zbekcha gapirsangiz, sizga qanaqadir yomon qarashadi. Oddiy qabul qilishadi. Rostdan ham juda bor narsa mana shu. Men jahlim chiqardi. Men keyin itora bera boshladim. Ofitsiant kelyapti yonimga. O'zbekmi ko'rinishidan? Ruscha gapirsang, o'zbekcha javob bera boshladimmi? Mana bitta ofitsiant keldi, chiroyli gapirdi. Men rus tilini bilaman, erkin gaplasha olaman, lekin u menga ruscha gapirganda o'zbekcha javob bersam, o'zbekcha javob beryapti keyin. Masalan, savol so'raganda o'zbekcha men ovqat bormi desam, ha, oke, bor deydi menga qarab. Tushunasizmi? Bu yomon narsa. Bu men shaxsiy o'zimni holatimdan kelib chiqib, tilni himoya qilyapman deb o'ylayapman shu bilan o'zimni. Lekin men yonimga rus millatli odam kelsa, ruscha gaplashamiz. Unga men talab qilmayman, o'zbekcha gapir demayman-da. O'shada muammo ham shuda, mana o'kuni men o'zimiz kanalga kulgi hazil qilib qo'ydim-da, bitta bloger qiz, millatini bilmayman to'g'risi. O'zbek tilini ham rus tilini ham biladi. International, короче, baloncha degan bitta o'quv markaziga bordi-da. Storiesda yoqib turdi-da. Shuna so'rayapti-da, o'zbekcha maqola ayta olasizmi deb. O'zbek qizlar, ismi o'zbekcha, bilasanmi narsa deb aytadi, ana qilyapti. G'irt o'zbekcha ismda, masalan, qanday desam, Sevinch bo'ladi-yu, mana o'zbekcha shunaqa ismlarda. Nargiza, Maftuna. O'zbekcha ism. Nappa. Juda bo'lmasa mana arabcha deyliga borib maqol so'rayapti. O'zbek maqol ayta olmadi bitta ham. Yo, hozir tasavvur qil. Kamera shuni ochib kelib, menga kelib o'zbekcha maqol aytsa, mana aytaman. Hozir men ham o'ylab qoldim, qaysi maqolni aytarkan. Mana aytaman, yertagida oltin qoziq. Bilmadim, topishmoq bu. Yo'q, qara. Sabzi javob, sabzi. Kam yo'q. Uni men ham aytdim, o'sha payt o'ylagan paytda men ham o'ylam, maqol bo'lsa dedim. Alik maqol men ham o'sha payt o'ylagan paytda men ham kelmadi. Men normalni, menga kelmay qolgandir mayli, tez kelib qoldi-ku dedim. Keyin maqolni ochib berdi, o'qi deyapti. Aytar so'zni ayt, aytmas so'zdan qayt degan maqoldi-da. Qanaqa talaffuz qilyapti bilasanmi? Rus odamday o'qiyapti. Aytar so'zni ayt, aytmas so'zdan qayt deb. Qayt deb. Ha, mana shunaqa o'qitdi. Men boyagi maqolni bilmagan joyga hech qanaqa e'tirozim yo'q. Xohlagan odam masalan, to'satdan kelib nimandir so'rab qolsa, bilmay qolishimiz mumkin. Oddiy narsani ham. Lekin maqol olib keluvdim, o'zbek tilidagi narsani o'zbek bo'lib turib, ruscha aksent bilan o'qish shu salgina meni anaqamga tegdi, lekin ba'zilar ataylab qilishadi. Bu bilasizmi? Bu qayerdachi qanaqa ataylab? Bu o'zini shunaqaroq ko'rsatdi ruscha. Ziyolidek ko'rsatdi o'zini ruscha aksent bilan. Shuni aytmoqchi edim-da, bu 19-asrdagi Rossiyaga o'xshaydi, hamma fransuzcha narsani aralashtirib boshlagan. Shunaqa. Tolstoy davridagi Rossiya bor-ku. Eng so'nggi imperiya, mana eng so'nggi eng katta imperiya, o'sha sobiq ittifoq deydigan bo'lsak, o'shanda elita tili rus tili bo'lgan. Undan oldin mana Forsylar zamonida Forsylda gaplashgan, elitada yoki ingliz mustamlakalarida tepadagilar hammasi inglizcha gaplashgan. Bu tabiiy hol bo'lishi kerak va imperiya so'ndimi, mana 30 necha yil oldin yo'qolib ketdimi va allaqachon bunga qarshi уже immunitet paydo bo'lgan bo'lishi kerakda. Hamma har bitta davlat o'zini davlat tilini ustuvorligini ta'minlash kerak. Antikolonializmda shu o'zi
kolonializmni yo'qotish elementlaridan qutulish. Ha, o'zi ko'pchilik aytadi-ku, nimaga bizda mana Ibn Sino chiqmaydi, falon chiqmaydi deydi. Ha, oddiy deb o'ylayman-da, savobni. Bizda hali ham shu ong mustamlakada, ong mustamlaka. Masalan, faqat mustamlaka bo'lgan yurtni informatsiyasini ko'ramiz, uni prizmasi orqali ko'ramiz. Sal tashqari chiqqimiz kelmaydi, masalan. Juda ham ko'p tengdoshlarimiz uchun o'sha joyga borib ishlash katta narsa-da. Masalan, xuddi shunaqa, bilmadim, Germaniyaga borib ishlash mumkindir, Koreyaga borib ishlash mumkindir-da. Shu orqali dunyo ko'rsa bo'ladi, lekin imno joyga borish kerak. Bunaqa joylari bor. Til masalasida men globalizatsiyadagi, masalan, rus tili bo'lsa, ingliz tili bo'lsa, ingliz tilini tarafdori bo'lardim debsiz-ku siz. Qachondir xuddi shunaqa men rus tili yoki ingliz tili bo'lsa, rus tili tarafdori bo'lardim deyshganda, hozir men tushuntiraman nima demoqchiligimni. Qarang, yangi avlod, rus tiliga o'rgangan avlod rus tilidagi fishkalarni ishlatishni boshlaydi deyilgan. Xuddi shunaqa hozir ingliz tilidagi avlod ham xuddi shunaqa fishkalarni ishlatish boshlaydi. Ya'ni biz faqatgina ruslashib, tilni ruslashib ketish emas. Ertaga hozir men ruslashib ketishni qaytarsak, ertaga ingliz tilashib ketish oshadi. Uni qaytarishimiz ham kerak bo'ladi. Shuning uchun aytdim-da, davlat tili ajnabiy tilga ajralib ketish boshlanadi ki, shuncha uchovda boshlaymiz. Sadorak to'g'ri aytibdi. Rus tili, ingliz tili debmi, shu ajnabiy til, boshqa tillar deb gapirish. Hamma tilga hurmat saqlagan holda davlat tili va ajnabiy til deb qabul qilish kerak bo'ldi. Bu ajnabiy tilmi? Yo'q, kerak emas. Tadbirkormisan, brendingga nom qo'yibsan, hozir bilasizlarmi? Mana men o'sha qurilish haqida ko'rsatuvda aytganman. Qurilishdagi nimalar hammasi elitni nomlarda, Paradise, bir narsa, Valley, Plaza, bir narsalar. O'shanga o'zbekcha nom qo'y. O'zbekcha nom qo'yish hozir ustuvorroq. Krutoy deydi-ku. Yo'q, lekin mehmonxonaga o'zbekcha nom qo'yish sal to'g'riroq emasmi? Chet eldan keladigan odam turadi yotda. Masalan, Samarqand degan nom qo'ysa, ular jon deb turadi. O'sa yo'q, biz tan olish kerak-da, haligacha bor, o'zbek tilidan uyalamiz. Bor. Restoranda, ko'chada, takoy, masalan, City Mall'ga borib qolsangiz, xohlaysizlarmi ruscharoq gaplashishga harakat qilasizlar, ruslashibroq qoladi odam masalan-da, oddiy misol. Naborot bu uyalish kerak emas, naborot ko'proq ko'rsatish kerak shu narsani. O'sha narsani chiqarib tashlash kerak menga. Biz ham yaqinda anu yangi loyiha qilaman dedim-ku, nomi o'ylaymiz-da, o'zbekcha so'z aytamiz, keyin bir payt bo'ldi, rozi bo'ldi-da, keyin bir qanchadir bir kundan keyin hamma o'ylab qoldi, bu faqat o'zbekcha-ku deb o'ylab qoldik-da. Faqat o'zbek odam tushunadi-ku. Boshqa tilda masalan rus tilida qilishni boshlasak nima bo'ladi? Ingliz tilida qilishni boshlasak nima bo'ladi? Tushunmay qoladi-ku deb o'ylaydi-da. Bir yarim soatni tortishdik-da. Nom inglizcha bo'lsa-yu, faqat o'zbeklar bo'lib tursa qala. Masalan, qanaqadir termin bo'lsin dedik-da, masalan, hamma tushunsin, o'zbek ham tushunsin, ingliz ham, rus ham tushunsin dedik-da. Qidirib topamanki, oxir shunaqa xulosaga keldik, agar shunaqa yaxshi narsa qilaylik, kerak bo'lsa shu tushunib olsin o'zbekchani. Tushunmasa to'g'ri pozitsiya. O'shanaqa bo'lsin shu, keyin bizga boshqalar ham aytdi, shu to'g'ri shu shunaqa qilish kerak u. Boshqa narsa qil, masalan, inglizcha so'z, ruscha so'z qilish shart emas. Agar jarangdor bo'lsa, o'sha so'z o'zbekcha so'z jarangdor bo'lsa, ana inglizcha so'zni ham biz o'sha jarangdorlik uchun plaza degan so'zni qabul qilyapmiz-ku. O'shan joyda o'zbekcha so'z nimaga bo'lmasligi kerak? Bo'lishi mumkin, ha, to'g'ri. O'sha narsa. Masalan, ular ham qabul qilishi mumkin. Shunchaki plaza degan so'z ingliz tilidan kirib kelgan, shu mehmonxonaga xos so'z, bir narsa so'z, o'shani o'rniga bironta qanaqadir mos so'z, mana dachani yozgoq desa, yozgoq yozgoq deb hamma joyda yozgoq bo'lursa, yozgoq deb ketadi hamma. Yozgalar, yozgoqlar sotiladi deb. Yozgoqlar arenaga beriladi. Yo'q, qurilishda ham. Qurilishda ham yaxshi nomlar qo'yishyapti. Ana tushlar vodiysi, mana o'zbekcha nomlarda o'z makon, bir narsa degan yaxshi nomlar topishyapti-da, topa olishyapti. Hozir professional odamlar o'zbekcha nom topishi o'zi bir nima bo'lib qoldi. Qiyin va o'sha topgan odam ana inglizcha topgandan ko'ra yaxshiroq. Lekin bu nomlar aka bitta narsasi bor-da, bu nomlarni qo'yayotgan adel rus tilidan tashkil topgan bo'ladi asosan, va u birinchi rus tilida yozib qo'yiladi-da, keyin o'zbek tiliga tarjima qilinadi. Yo'q, hasischi o'zbek bo'ladi. Qarang, endi men anchadan beri bu reklama sohasidaman-da, naming degan alohida bitta yo'nalish bor. Faqat nom tanlash bilan shug'ullanishadi. Ko'pincha branding agentstvalarni tashkil etadi. Nomi ham qarang, naming. Nomlash, naming deb o'rganganmiz. Shunaqa hozir bugun bir-birimizni xeyt qiladigan kunimiz, o'ylayagar. Xeyt qiladigan. Tanqid qiladigan. Mayli, nafratlanadigan kun ekan bugun bir-birimiz. Nafratlanishda xeyt. Dahshatlanyapti. Yozgoqni arendaga beradi. Dachani o'zbekcha qilsak, endi arendani o'zbekcha qilsak kerak. Yozgoqni arendaga beradi yoki dachani ijaraga beradi. Ikkalasidan birini qilaylik. Muammomiz rosa. Xullas, ularda nom o'sha nomlash anonsida bo'limida
ikkita yo'nalishga bo'lishgan. O'zbekcha va zamonaviy qolgan, ya'ni boshqa tilda. Mijozdan hozir oldin unaqa narsa bo'lmagan, mijoz kelsa, mijozdan anketa olinadi, brief deydi. O'zbekchasini bilmayman, to'g'risi. O'sha yerda yozilgan bo'ladi, qanaqani xohlayapti, nechta harfli, masalan, qanaqa jarang deyish kerak. Xohishnoma desa bo'larkan. Xohishnoma. Zo'r. Hozir o'sha xohishnomaga alohida punkt qo'shilgan, qanaqa tilda bo'lsin, o'zbekcha, inglizcha yoki ruscha. Va ko'p o'zini hurmat qilgan alohida band. Hurmat qilgan o'sha agentliklar ishlayapti, aynan o'zbekchami, o'zbekcha gaplashyapti, o'zbekcha manbalardan so'z qidirib ko'ryapti. Bu zo'r narsada. Reklama bozori o'zbekchaga qarab moslashyapti. Shunaqa. Chunki bu to'yini bo'ldi-da, u boshqa tillar bilan to'yinib, anu oddiy musurlar bunda chiqindidan ko'tarayotgan uyini plaza deb nomlab, prestij deb, tower deb bir narsa deb nomlab qo'yyapti-da. Bir tomondanchi, men o'ylayman rostdan ham, naborot hozir biznes uchun zo'r imkoniyat, odamlarni qulog'i boyaki so'zlarga o'rganmagan vaqti olib chiqib, mayli men busun, kulgu busun, zado mashhur bo'ladi. Yo, lekin to'g'risida bitta narsa, mana men o'zimdan kelib chiqib aytaman-da. Mana subyektda oldin jamshxonaga qilardi, ya'ni boshqa ko'rsatuvlarda ham boshlovchilar bor-ku. Biz ham masalan ruscha aralashtirib gapirib ketamiz-ku bir xil paytda. Mana Sardor akada ko'rsang, birorta unaqa so'z yo'q. Toza o'zbekcha aytadi. Lekin sen o'ylay, men aytdim, jurnalistga kelgani bilinadi subyektda. Yo, jurnalist emas, birinchi marta o'ylaydigan narsang nima bo'la bilasam? Bu o'qigan odam degan xarakter. Masalan, ruscha ishlatib yurgan odamni nima deydi? O'qigan emas, naborot ko'proq o'zbekcha so'z ishlatgan odamni o'qiganroq degan tasavvur bo'ladi o'zi. Rahmat. Mana qaray, ochiq aytaman, bu endi bu paxta qo'yish emas. Birinchi son chiqqanda ko'rdik, oilam bilan ko'rganimda ularga aytdimda, qaraylar, men havas qilaman, to'liq roman o'zbekcha ketyapti-da. Men xohlayman o'zbekcha gapirish, lekin har safar orasiga ruscha qo'shilib ketadi menda. Ya'ni so'zlashuvda bo'ladi, menda ham bo'ladi, tabiiy hol. Men so'zlashuvda ham gapirgim keladi o'zbekcha. Mayli sheva bilan, mayli man deyman, masalan, quvotdi deyman masalan-da, lekin o'zbekcha. Sheva bo'lsa ham mayli o'zbekcha. Tabiiy hol deyaptilar-da, tabiiy hol deysanmi? Normal hol deysanmi? Normalla deb qo'yadi. Tabiiy hol demaydi. Chunki biz yo'q, qarang, tasavvur. Odamlar bizni ko'pchilik kuzatadi-da, biz ularga ta'sirimizni o'tkazmasak, kim ular qayerdan oladi? O'sha qayerdan to'yinadi shu narsaga? Tildan qayerdan to'yinadi? Video ko'radi yoki kitob o'qiydi? Shu, televideniya ham shunaqa bo'lsa, YouTube ham shunaqa bo'lsa, Reelslar ham shunaqa bo'lsa, qayerdan o'rgansin o'zbekchani? Qayerdan so'zlashuvda nima bo'lsin? So'zlar yashab qolsin. Mana hozir narsani aytdingiz-da, qarang, o'sha so'kinishlarni ham o'zbekcha qildiraylik unda. Hozir so'r so'kinsa bo'ladi o'zbekchasi. O'zbekcha so'kinishlar lug'ati bor. Yo, men qarayman. Hayron qoldim degim kelmaydi-da mana misol uchun. Birorta boshqa variant beringlar. O'shani shiva bilan aytsiz, oson bo'ladi sizga tilingizga. Hayron qoldim desangiz, bu qiynaladi tilingiz. O'shani yo'li shiva bilan aytdim. Misol uchun, hayron. Hayron qolaman desangiz oson bo'ladi. Hayron qoldim deb bo'lmasa. Hayron qolaman. Yo'q, siz hayron qoldim degani nimani aytyapti bu? Shuni tushuntiraman. Lekin siz ko'chada masalan uydagilarni oldi unaqa gap aytmaysiz-ku. Nodir o'zbekchasi qidiratdi hozir. Qarang, Nodir, deylik, uydagilarni oldida unaqa so'kinmaysiz-ku, to'g'rimi? Hayron emasman, do'stlarim bilan ham hattoki o'zbekcha gaplashmoqchiman men, deylik. Nodir, hayron qolaver do'stlaringiz orasida. Qarang, hozir sizni fikrlashingiz yana eski alanga qaytib qolyapti-da. Eski Nodirga. Ya'ni man emas, boshqalar qilaversin degan narsada hamma o'zidan boshlash kerak. Siz o'zbekcha gapiringki, ana o'rtog'ingiz gapiradi, keyin boshqasi gapiradi. Yo, men prosta tak o'zi в принципе hazildan boshlanayotgandi-yu, no, men prosta ideya. G'oya tashlayapman. Nimada potensial potensial. Короче, вообще. Ya, biz keyin masalan tilmaydi-yu, o'zi oxirgi payt qandir o'zbek bo'lish bir g'ururli narsaday tuyulmay qoldi-da. Ha, juda uyatli deb qoldi. Menda teskari. Aksincha. Menda deyver, shevaku. Menda aksincha-da. Qaytanga mana do'ppilar ommalashyapti. Odamlar dop yaqin 25 yilda dopi yo'qolib ketgan. Odamlar endi dop kiyib, do'ppilar nimaga chiqib, trendga chiqib, o'zbekchasi qanday, urfga chiqib, urfga chiqib odamlar g'alati qona ekan. Mana menda bir alom bo'ldi. Nima deydi buni? Holat bo'ldi o'tgan yili, endi keyin uylandim, oilaviy keyin ko'chib o'tdik boshqa kvartalga, boshqa hududga.
Keyin kechqurun sayr qilardik, qish payti edi. Oldin sayrga chiqqanda endi krossovka, kurtkalar bilan chiqardik. Keyin aynan o'sha payti mendan o'zbeklash, o'zbekchalashim boshlangan qolgan payti edi-da, chopon kiyib chiqa boshladim. Qora chopon katta, chopon kiyaman, oldim o'tkazib olaman, yuraman. O'zimni yaxshi his qila boshladim. Boshqacha g'ururga o'xshagan chuvsolar keldi-da. Keyin o'ylab qoldim-da, nimaga shu daje hattoki kiyimlargacha ham ta'sir qilsa bo'ladi millilashtirishda-da. Lekin hech kim shug'ullanmaydi. Nu aslida men milliy matolar bor-ku, Atlas, Adras kiyimlari qimmat brendda, juda ham qimmat turadi. Chet elda aynan katta-katta brendlar Atlas, Adras matolar kiyimlar qimmat sotadi. Chopon ham qimmat o'zi, odatiy kurtkadan. Chopon ham qimmat. Bu biz uchun qanaqadir oddiy tuyuladi. Chopon kiysa bu yo azan kiyimi, bu oddiy uyda kiyadigan kiyim, chopon kiyimi. Chopon masalan, men ayam kishalimni chopon tikardi-da, ko'rganman-da, uni katagini qiladi. U qo'l mehnati, og'irmi? Buncha anaqadan qiyin, shuni qimmatroq ham. Shuning uchun-da, o'zi chopon qimmatroq kiyim bo'lishi kerak. Ishxonada chopon kiyib yurardimi? Qish payti hamma kirib kelsa, biz o'sha tadbirlar qilayotgan paytimizda, mana Mirzo Zominiy o'rtog'imiz bo'lardi. Kursa agar eslasa kerak. Xullas biz hammamiz guruhimiz bilan tadbirlar bo'lsa, chopon kiyib chiqardik. Zan qilibdi. Milliy chopon kiyib chiqardik-da, zo'r tendensiya bo'lgandi. Endi mana shu narsani qilmoqchiman. Qish boshlangandan keyin ko'chaga kiyadigan choponlar bor, chorsulada masalan, olib kiyib yurmoqchiman ko'chada. O'shanda chopon temasi esimga tushib ketdi. Ana Zakovat bo'ldi-yu, Buxoroda final bo'ldi-ku. Silam chopondan chiqdi. O'shanda borganimizda hammaga xudi bergan, sovuq bo'lgani uchun plus chopon bergan, kurtka bermagan o'shanda. Kimda ijazi bo'lsa ham zo'r bo'lgan. Zo'r, zo'r, juda chiroyli. Xudi Zakovatdan Zakovatdan finalda anaqa deb. Ha, bordim, Romitonga. Romitonda bo'lgan, men ham bordim-da. Hammaga chopon tarqatdi. Ha, hammada chopon edi-da o'shani. O'sha ham yaxshi bo'ldi. Zo'r bo'ldi. O'zi bir xil dizaynda, zo'r. Masalan, bir itor bir xudi kiyiladi, ustidan chopon kiyib turib. Keyin o'sha oyoqda ham qora matoli kiyim, oyoqda oq krossovka kiyilib, juda ham chiroyli ko'rinadi. Umuman dizayn tarafdan, rang tarafdan juda ham ideal tushadi bu narsa. Sinab ko'rsanglarga. Men qishloqqa borsam, qish payti ko'p boraman, yangi yilda boraman-da. Ko'k choponim bordi, ko'k chopon xuddi shu aytganlaridek, cho'mdiroq oq krossovka bilan shu qora shimda kiyib ketaveraman. Zo'r turadi, qandaydir bor. Juda ham chiroyli ko'rinadi, boshqacha ko'rinadi. Kurtka kiyim kelmaydi uyga borsam. Bilmayman nimaga. Nodir. Toshkentda lekin chopon kiyib yurish. Men sinab ko'r, yo, aynan shu men aytgan chopon Chorsulada bor, qidirib ko'ringlar. Ko'rinishi oddiy chopon emas. O'zim qalin qora matoli yoki har xil ranglari ham bor. Ko'cha kiyishga moslangan. Adnitonliklari ham. Tadbir sifat. Yo'q, adniton emas, brat. O'zi ruscham bilmayman. Yana ruscha to'raman. Bormi? A, jahlim chiqib ketdi. O'zimda bor. Xullas, shunaqa turdagi choponlar bor. Ko'chaga kiysiz, yarashadi. Haqiqatan chiroyli ko'rinadi. Biz o'zbekchiligimizni saqlab qolishimiz kerak. Men o'zbekchilik saqlab qolishimni qaraman. Masalan, bitta ukini festivalga bordim. Uzbek Identity degan brend bor ekanda. Men oldim sticker ham Uzbek Identity Apple ustiga yopishtirib qo'yganmanda. Uzbek Identity da brendida maqtanib ketdim. Mana qani Clove Lovers klubda. Inglizcha. O'zbekcha. O'zbekcha hech narsa yo'q. Lekin men bu o'zbek so'zi bor. O'zbek Identity bor. Lekin hozir men ishlarda oldim men shu. O'zbekcha jarangdor topa olganda edi. Bundan ham jarangdor, bundan ham nimaroq ko'rinadi. Mana bir narsani tan olish kerak. Endi sizlar biza ko'pchiligimiz baribir birlamchi iqtisodiy muammolarimiz hal qilgan odamlarmiz, masalan-da qo'shimcha kitob o'qishga, qanaqadir fikrlashga vaqtimiz bordi. Umuman milliy qadriyatlar, zamonaviy kiyim, masalan, mana gender tengligiga o'xshagan tushunchalar hammasi qimmat g'oyalar. Shunaqa-shunaqa. Bu ekologiya. Ekologiya bular hammasi qimmat g'oya. Bularni pastki qatlam, ya'ni har bir lamjiq to'jalarni hal qilmaydigan oylik yashab yuradigan qatlamga u har bularni kirib olish qiyin. Ertaga deylik bozorlik qilishim uchun pulni qayerdan olaman deb yurgan odamlar bor ekan. Yo'q, u odamlarga qilmaylik. O'rta xollar ham ko'p-ku. U odamlar biz yaratayotgan mahsulotlardan foydalanib, bizni xizmatlardan, bizni chiqarayotgan videolarimizni ko'radi, biz chiqarayotgan brendlarni kiyadi. Har doim odam o'zidan yaxshiroq odamga qarab intiladi-da. Pastki qatlam, o'rta qatlamga, o'rta qatlam elitaga qarab intiladi-da. Shunaqa-da. Masalan, o'rta qatlam shunaqa bo'lsa, demak, pastki qatlam shunga qarab intiladi. Demak, elita qatlamdan o'zi kattaroq kerak ekan. Nodir, kesish haqida o'ylayapsanmi? Yo'q, buvuskdan nimadir qoldiraylik, ketdimiz. Alam qiladigani buni men o'zim montaj qilaman. O'zim gapmi, kesish qiyin bo'ladi.
Ya bu narsani chiqarib olishga yomon gap emas u. Ism familiya aytilmagan bo'lsa. Shaxsga qo'rqmanglar. Endi biz o'tirib qolsak borku, tur 5 10 soatlab gaplashar ekanmiz borku, yomon sostav yig'ildik. Yomon sostav degin. Tarkib. Yomon. Bugun nechtadir yaxshi yangi o'zbekcha so'z o'rgandik a. Aka, lekin chaqirib turamiz. Hali gaplashayotgan o'zbek tili haqida alohida anaqa nima deydi? Alohida son qilsak, alohida son qilsak. Alohida deyapsizmi? Alohida deyapsizmi? Alohida. Alohida. Arabcha o'tdi. Alohida. Yo, alohida dedi. Birinchi отдельный выпуск kalimi keldi hozir. Keyin отдельный alohida tarjima qildim-da, gaplashgan paytda выпускni son tarjima qildim-lar. Mana buni qanaqa tarjima qilamiz buni? Nima deymiz buni? Piyoda guring. Murod Muhammad do'st aytdi-yu. Bu so'zni tarjima qilishim shart emas, masalan, hamma so'zdan tarjima. Guring, guring. Guring. Agar brend sifatida qilsangiz bo'ladi, guring, choyxona. Brat, keyingi safar va'da beraman, kelsangiz ishda osh turadi. Guringlashamiz deb. Guringlashamiz deb. Yiladigan osh. Yeb turamiz-da, yeb. Amal ko'ramiz. Keyingi safar, Sardor kelgan vaqti. Keyingi sonimizda demaymi? Tushundim. Sardor kelgan vaqti. Bo'ldi bu. O'zbekchalashtiramiz-a. O'zbekchalashtiramiz. Chunki sizlarga ham tavsiya qilaman. Chunki sizlarda ham imkoniyat bor, sizlarni ham qancha odam ko'radi, auditoriya bor. Uncha ko'p ko'rmayaptilar. Qo'shnilardan, uyimdagilar ko'rishyapti, rahmat. Mayli, ularga ham ta'sir bo'ldi. Masalan, men uyimdagi akamga yoki ukamga ta'sir mo'tqilsa ham xursand bo'laman. Aytayotgan gapim. Chunki ular ham shu jamiyatni a'zosi. Ularga to'g'ridan-to'g'ri aytolmayotgan fikringda mana shu videolar orqali gapirsang, ha deb tushunish mumkin. Kimdir boshlash kerak. Chunki sen unga gapirayotgan payting aking bo'lsa, o'chirib olding-da, oldi menga o'xshab kuylagirdi, anaqa qildi. Lekin videoingni ko'radi. Ha, ukam to'g'ri ekan, to'g'ri gapirayotgan ekan, shunga ahamiyat bermas ekanman deydi-da. Mayli, oilang ko'rsa ham nima qilur? Hozir tushunyapsizmi? Hozir Sardor aka shu darajada o'zbek tilini ishlatdilarki, aking senga qarab deylik, uni pip degan narsa qo'yib qo'yamiz-da, og'zinga. Aking senga qarab qama degan narsasini menga o'xshab ko'ylak yer deyaptilar-da, bor-ku. Mana, yana bu odat deb qo'ygani, biz gapirmoqchi bo'lsak, o'ylanib qolamiz, pauza ushlaymiz-da, Sardor aka oddiy. Ha, odatiy gapiryapti. Va menda ham qachondir shuni sizlarni o'sha bosqichlardan o'tganman-da, yana qachondir. Yo'q, bu bunaqa bo'lish kerak, unaqa bo'lmasligi kerak, bunaqa bo'lmasligi kerak deb o'zimni hali ancha tarbiyalanishimiz kerak. Biz o'zbekcha kontent kam iste'mol qiladigan ham bo'lganmiz. Juda kam ko'ramiz. Ingliz tilida men hamma serialni ingliz tilida ko'raman. O'zbekcha nomini bilmayman qolamanda bir xil payt. Inglizcha ko'raman, ruscha ko'raman. Shunga so'zlar ham birinchi shunaqa ruschasi kiyaversa kerak. Serialdan baribir anaqa qilaverib qolaveradi-da. Ha, hozir bitta narsa ismini tushib qoldi. O'zbekcha dublyaj studiyasi ochilibdi-da. Keyin Kung Fu Panda 4-sini City Mall'da premyera bo'lganda o'zbekcha berishdi-da. Men kirdim o'zbekcha. Men ham kirdim. Men kirdim. Nimaga men Shiva bilan gapirish kerak dedim, o'sha yerda o'zim uchun xulosa qildim-da. Dublyaj Shivada bo'lgan. Da. Masalan, yop yerimda o'tiradi, ana panda Toshkent Shivada ketib qoladi. Lekin kulgili chiqyapti-da, lekin o'zbekcha. Keyin Twitterda kulgili bo'lishi ham kerak, chunki kinoni o'zi ham shunaqa qolgan o'zi. Keyin internetda muhokama bo'ldi, yaxshi chiqmayapti, sifatsi chiqibdi dedim, aytdim. Mayli, sifatsiz, lekin o'sha padishga qilib turish kerak, hatto nimadir qilishyapti. Yaxshi chiqmagan sababi boyagi tema. Kung Fu Panda'nın ovozi uje boshqa edi. Konservatizm uyg'onib qolganda. Bizi oldingi pandani so'radi. Oldingi pandani ovoziga moslashtirdi. Xuddi shu narsa Rossiyada ham adashmasam bo'lganda, короче, u yerda ham shunaqa tema ovoz bilan tema bo'ladi. Deyli, u yerda nima o'qiganmidi shotaki? Nima? Ne tak o'qiganmidi? Ularda ham ovoz bilan bog'liq problema bo'ldi. O'z dublyajda ovoz o'zgarsa, shunda bir boshqa begona odamdek bo'lib qoladi. Bo'lib qolaydi. Konservatizm hammada bor. Biz har xil bildiradi. Men ana subyektivga o'tgan, shuncha ro'yxat kelganda Nodir jonuzoqsiz gap chiqdi ko'rsatdi, u bir tiyin. Maryam uzerlisiz muhtasham yuzil bir tiyin. Kelinlar qo'zg'olonidagi qaynonasiz u film bir tiyin. O'sha nimalar ketib joyiga boshqa kelganlar. Jamiz Yoxon mana shu ro'yxatga kelganda. Va sen ham ana qilasan, qiynalasan odamlarni nafratiga uchraysan, xeytiga uchraysan deganda. Kimdir ogohlantirgan ekan-ku, yaxshi. Buni hech kim ogohlantirmagan. Juda ko'pchilik. Juda ogohlantirganmi? Kim nimadan? Seni. Kimdan? Sen ham chiqayotganda. Qayerda? Xuddi shundaydan. O'zi 4 ta odam komment yozgan. Ikkitasisan. Ikkitasi o'rtog'iz. Ikkitasi o'rtog'iz. Bu 1 million, 2 millionlik auditoriyaga chiqqan. 3 yillik o'sha psixologiya, o'sha tipaj atrofida yig'ilgan odamlar-da ular. Assotsiatsiya bo'libdi. Ha, uni shuna yo'q bo'lib qolib, boshqa odam bilasiz, men ham qabul qilmayman. Bu sodiqliklarimizga ham o'xshaydi. Qarang-da, xiyonat qilishdi-da. Buni tabiiy qabul qilish kerak. Da.
bir anani aytib ketay, yana o'sha shu mavzuga yaqinroq narsada. Qora tanlilarni Disney kompaniyasi tiqishtirish boshladi multfilmlarga. Biz oppog'iga, boshqa narsaga. Keyin men savol berdim o'zimga. Xo'p, qora tanli aktrisa o'ynasa nima qilib deb savol berdim-da. Javob topa olmadim. Mayli o'ynarsin dedim-da. Chunki multfilm u xayoliy personaj, uni oqda ham, qorada ham ta'sirlash mumkin. Qaray, Nurjahon, umumiy olib qaraganda nima qildi degan narsangizga men qo'shilaman, lekin men o'zimda o'sha huquqni qoldirmoqchiman. Menda g'alatilik huquqi. Ya'ni men buni hech kimga navezovat qilmayman. Sizni ishontirmoqchi bo'lmayman. Shu oppog'oydi, qora tanli o'ynash yomonligini ishontirmoqchi bo'lmayman. Noman qabul qila olmayman buni. Nimaga? Chunki men shunaqa shu bilan o'sdim. Bu konservatizm nodir. Bo'lmad, konservatizm, no agressivni emas. Men bunaqa bo'lmasin deb uni haqoratlamayman qora tanlilarni hech kimga. Prosta men o'zimni pozitsiyamni hozir himoya qilishni aytaman-da sizga. Lekin qora tanli bosh rolda o'ynagan kinolarni ko'rasan-ku? Gap ko'raman. Sevinni ko'rasiz. Bu qarang, oppog'oyni qora tanli qabul qilmaslik mumkin. Oppog'oy meni bolaligimdagi o'sha men o'sganman-da bu multfilm bilan-da. I uni qo'ysa men deb qilaman-da. Bu normalligiga shaxsan o'zimni meni hech kim ishontira olmaydi. Lekin shu bilan birga men hech kimga tashlanmayman ham. Kino qilmasin demayapti-ku. Umumiy olib qaraganda normal. Menga yoqmaydi. Prosta men qabul qilaman. Qabul qilmayman. Alda olmayman sizlarni 200 lamajlik qilib, da menga ham normal. Menga normal emas, umumiy olganda normaldir balki. Faqatgina keyin men e'tibor berdim, xeyt qilish kerak Disney'ni nima uchun? Aynan qora tanli o'ynatgani uchun emas, shunchaki ba'zi bir proyektlarda tarixiy shaxslar ham qora tanli aylanib ketib qolayotganini tanqid qilsa bo'ladi. Lekin multfilmlarni menimcha tanqid qilishga arzimaydi. U tarixiy dalillarni buzishga haqqi yo'q. Haqqi yo'q, ha. Ularga tegishga haqqi yo'q. Tanqid qilishmas da, masalan tanqid qilganim yo'q hech qayerda. Masalan, menga yoqmaydi prosta. Uzuklar hukmdori franshizasi serial chiqdi, Tolkienning asari, undan ta'sirlangan elflarni aniq rangi, ko'rinish ta'sirlangan serialda qora tanli bo'lib chiqdi. Bu yomon. Elf qora tanli, elf qora tanli. Masalan, yo'q. Bu yomon. Lekin multfilmda men o'ylayman. Yana ham so'rash kerak, lekin Tolkienchi. Balkim bordi. Menimcha. Elf desa shunda o'zi elf fizikasidan, elf kelib chiqishidan xulosa qilsangiz, ular hammasi ular umuman oppoq bo'ladi, ular farishta sifatroq bo'ladi, quloq uzun bo'ladi, ular faqat anu yengil bo'ladi juda ham. Hattoki shuna ta'sirlangan qor bo'ladi-yu, odam oyoq qo'ysangiz cho'k ketasiz, ular cho'kmaydi, qorda ustida yuradi. Juda yengil bo'ladi, faqat vegetarian bo'ladi, bagli yeydi, shunaqa mavjudot bo'lgan. Romeo va Julietta'ni anaqasi chiqdi-yu, spektakl nima, kinosi nima? Julietta'ni qora tanli ayollar dahshat sanaq bo'lib ketdi-ku. Qaytib ketganda. Tom Holland o'ynagan bolalar oldida. U teatrmida adashmasam? Spektakl, teatr versiyasi. U spektaklni oldindan o'ynab kelar ekan o'zi u. Shunaqa bo'lib, juda ham yaxshi rol o'ynagani uchun Julietta'ning roli berilgan ekan o'sha aktrisaga. Rostdan ham rolni juda zo'r o'ynagani uchun. Shunchaki kimdir qora tanli obraz yaratamiz demagan. O'sha rolga loyiq bo'lib kelgan ekan shu Julietta'ning roligacha yaxshi o'ynab, yaxshi aktrisa bo'lgani uchun. Bunda ham ana tarafi bor-da. Masalan, Shakespeare tasvirlagan, eng qizi oq tanli deb yozmagan, prosta go'zalligini tasvirlagan, boshqa qilgan va men o'ylayman, o'sha qora tanli aktrisa ham kim uchundir o'sha Julietta obrazidagi go'zal qizda. Biz uchun unaqa emas. Masalan, spektakl Julietta'ning go'zalligi haqida emasdir, masalan, boshqa nima expressionlarni chiqarib bermoqchi. Yo'q, xo'p, o'sha spektaklda qiz chiqarib bera olgan bo'lsa, emotsiyasini ma'lumimi, normal. Qarash kerak, yaxshi qarash kerak bunga. Lekin shu hype orqasidan o'sha spektakllar biletlari ham ko'tarilib ketdi. Ha, mashhur bo'lgan. Ko'proq odam anaqa e'tiborga tushdi. Balkim shu maqsad qilingandir. Hype hamda PR hamda bir tomondan. Ajab PR emas u, hype. PR ham. Xo'p, hozir gaplashib ketaversak, yana bizga tema tugamaydi, men bo'yotdan beri qarayman, hozir spektaklga o'tib ketib qoldi qanaqadir. Hozir men Sardoraga qo'shiq aytishlarini informatsiyasini hozir batafsil aytib bersam bo'ldi, ertalabgacha chatamiz biz. Konservativ kafolatlangan qo'shiq bilan birga. Sardoraga rahmat kattakon, kelganingiz uchun. Menimcha birinchi marta nima deydi chiqib nima qildi gapirotga joyda bu nimada podkastda to'g'ri. Lekin bitta narsa bilan farqlandik. Iflosla degan so'z o'zbekcha so'zdan olingan. Ifloslar deganmi? Na. Ifloslar degan ana. Anjonda ko'p bor-ku, ibora bor-ku. Masalan, nimadir yangicha narsa qilib qo'ysangiz, misol uchun da aqlli qilib qo'ysangiz, nima qilib qo'ysangiz, ha, iflos deydi-ku. O'shandan olinganda. Iflosdan kelib chiqqan. Bizani nimamiz bor edi? Bizani shiorimiz bor aslida. Iflos, iflos shiva. Iflosdan maydon. Biz aytamizki, iflos so'zi bilan iflos so'zi bir joyda ishlatilmaydi-da. Ya qarang. Mana bitta odamga qarab haqorat qilib iflos desangiz,
iflos deysiz, f bilan aytasiz, lekin iflos demaysiz unga qarab. O'sha iflos so'zidan kelib chiqib, sifatga aylanib, shivada iflosga aylangan tushunasizmi? Ho'p. O'sha iflosdan kelib chiqqan, shivada fpga aylangan. Farq bor, o'zbekchadan kelib chiqqanmiz-ku. Ya, tushundimmi? Tugating, bro. Uni inglizcha kontentlari ham bor ekan, iflosla degan. Ha? Yo'q. Men kecha anaqa, sen podkastimiz bor degandan keyin qidirdim-da. Inglizcha plusla degan nima chiqdi? Boshqa narsa bor, kiyim brendmi, nimadir bor. Plus bir narsa degan. Plusla emas, plus degani bor. Plussa bor. Plussa, plussa mana shunaqa bor. Plussa degan bor, kiyim brend bor. Bizda oldin shoram bo'lardi, har bir inson qaysidir ma'noda plus degan. Hozir yo'q lekin. Hozir bor. Hozir qalbimizda yashayapti. Qalbimizda yashayapti. Boshqalarga mayli, hammaga rahmat. Sardor aka sizga alohida katta rahmat kelganingiz uchun, vaqt ajratganingiz uchun. Yangi sonni kutamiz. Qachon chiqadi endi? Keyingi oymi? O'zi bu ko'rsatuv qachon chiqadi? Bu уже keyingi hafta, shu hafta. Shu hafta shanba kuni yoki keyingi hafta shanba kuni. Ha, yaqin kunlarda chiqadi. Yaqin kunlarda chiqadi. Yaqin kunlarda, xudo xolasi. Podkastni tayyorlash oson, montaj qilish ham oson. Nurjahonga ham rahmat. Ora-orada paydo bo'lib turadi, vaqt ajratadi degan umiddamiz Nurjahonni. Rahmat sizga. Andish.